жерлер додан бәрінің таудай талабы шабыт пен шауып барады құмар қысып құлшынып кетеді ау бойың түршігіп жан алысып жан берген бұл не деген тіршілік көк бар көк бар аласұрған аттар көк бар тартқан жігіттер жігітім жүрегімде от бар көк бар көк бар көк бар көк бар сауырын аттың тепкілеп темірдей қызып от білек алады жерден серкені палуан жігіт етірек оңтайға келіп тартуы сілтеген кезде қамшыны көрінгендей болады жүректерінің жарқылы көк бар көк бар аласұрған аттар көк бар тартқан жігіттің жүрегімде от бар көк бар көк бар аласұрған аттар көк бар тартқан жігіттің жүрегімде от бар тақым қолдары азамат пен қазанат бірігіп кеткен жандары қайраты тасып жұлқынған қайсар мінез ұл туған қолағайдай тұрғыннан айналайын ұлтымнан көк бар көк бар аласұрған аттар көк бар тартқан жігіттің жүрегімде от бар көк бар көк бар аласұрған аттар көк бар тартқан жігіттің жүрегімде сұрған аттар көк бар тартқан жігіттің жүрегінде от бар көк бар көк бар аласұрған аттар көк бар тартқан жігіттің жүрегінде от бар көк бар көк бар көк бар көк бар Ala kara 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 polvanı gönderildi.
salonga. Rahmat, 400 ming so'm soliq bo'ladi. Salonga tashlaysiz, polvon. Salonga dangal tashlab 400 ming so'm soliq olasiz. Qara. Alo, bo'ldi, chopmang. Chopmaysiz, qani hamma yaqin keladi. Hamma yaqin keladi aziz do'stlar. Nolavoy marramizga Toshkent yuqori Chirchiq mashhur polvonimiz Qanat polvon yaqlab 400 ming so'mga Toshkent Piskent Kamal Qassob bobomizning uchar xanjar nomiyotlari bilan tashladi. Toshkent Piskent Kamal Qassob bobomizning ey takan olib kelamiz. Mashhur uchar xanjar nomiyotlari bilan Qanat polvon Nolavoy marramizga tashladi. Murat aka jaldoqiga kelib borgansiz. Kecha Toshkent Piskent Kamal Qassob bobomizning uchar xanjar nomiyotlari bilan Qanat polvon Nolavoy marramizga yaqlab 400 ming so'mga tashladi. Qani akalar yaqinroq kelamiz endi. Hamma yaqinroq keladi 100%. Tashqarida turgan polvonlar o'zi yaqinroq kelamiz. To'yda vaqtni o'tkazmasdan tez-tez boshlaylik. Bobur o'qiradimi? Bormi? Sen o'qirasan o'zing? Ha, bo'ldi mana shu. Katta aka. Bo'laqa, bo'ldi siz. Pastki marra, yuqori marra kameralar tayyormi? Yaxshi bor deydi. Aka, atab olaymi? Qobrak o'zi qara, yaxshi bor chopon bor deydi. Yaxshi bor deydi, bir xil ko'rmadim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli Uloq ko'pkarining ashaddiy ishqibozlari, hurmatli polvonlar, otvozlar, yurtimizning aziz mehmonlari, hurmatli do'stlarimiz, mana bugun jannat makon yurtimizning yuragi bo'lmoq Toshkentda Toshkent o'zimda Toshkentning markazi bo'lgan Nurafshon yurtimizning bir go'zal go'shasi Qorasuv mahallasining bir chiroyli ko'pkarisi aziz do'stlar. Bugungi kunimizning, bugungi chiroyli to'yimizning sababchilari aziz do'stlar, rahmatli Muhiddin otamizning o'g'illari Husniddin aka Aloqulovning o'g'illari Umidjon jiyanimizga bag'ishlangan chiroyli to'y yaxshi niyatlar bilan mana aziz do'stlar Umidjon jiyanimiz 11 yoshni qarshi oldilar. Tani joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Husniddin akam anchadan beri niyat qilib yurardi. Bu yigitni juda uzoq kutganmiz. Mana Xudoga ming qatla shukrlar bo'lsin. Mana pantera otni to'ldirib o'tiribdi. Etiklari o'ziga yarashgan, tani joni sog' bo'lsin. Ruxsat bergansizlar aziz do'stlar, sizlar nomlaringizdan mana shu Husniddin akamizni xonadoniga tinchlik, totuvlik, sihat, salomatlik, qut barakalar tilab qolamiz. Topganlar oilasiga orttirgani mana shunday to'ylarga buyursin. Yosh yigitimiz, mana toy bolamiz Umidjon o'zsin, umsin, elga, xalqqa, dinga hissasi tegadigan, nafi tegadigan yigitlar qatorida bo'lsin. Qorasuvga Husn akamizning xonadoniga hamisha quvonchli kunlarga kelish nasib qilsin. Endi aziz do'stlar, o'zlaringizdan qolar gap yo'q. Mavsum yakun topdi. Eng katta haliga niyatlar bilan menimcha bugun oxirgi to'y. Shuning uchun bir narsani so'rab qo'ygan bo'lardim. Urush to'polonsiz, bir-biridan go'zal qilib, kayfiyatni ko'targan holatda, bayramona kayfiyatda chopaylik bir-birimizni, burnimizni qonatib urush to'polon qilmaylik akalar. Uloqlarga ruxsat olishdi, biz bo'lmayapti. Haqiqatda aziz do'stlar, bugungi to'yda final desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Toshkent viloyatida ko'rib turibsizlar o'zi. Uloqlar chiroyli bo'lyapti, shu to'ylarda bugun xudo xohlasa finali. Mana shu Husniddin akamiz boy tumor otlarda, pantera otlarda choptirib yuradi. Uloq beraman deganda xudoyman beraveradi. Otlari ayamasdan sotib tashladi, omon bo'lsinlar. Endi ruxsat bergansiz do'stlar, mana shu Husniddin akamizni mana shu o'zini yaqinlariga atagan arzimas sovg'alari bor, to'nlari bor. Sizlarni qarshilaringizda, guvohlaringiz ostida Husniddin akamizni to'nlarini bersak xudo xolisa. Men mamnuniyat va hurmat ila mana shu Uloq ko'pkarini Toshkent viloyatida qolaversa, To'ytepada, Qorasuv mahallasida rivojlanishiga ulkan hissa qo'shgan
ko'pkarni fidoisi, mana shu tarbiyada otlardagi egasi, burgut otlardagi egasi Muhammad Ayubxon polvonni dadasi Abdurasul xo'ja akamizni chortoq yoniga chaqirsam hurmat bilan, tan joni sog' bo'lsinlar. Mana to'yxonadan bir gilam ajratilgan. Bir gilam salom, bitta to'n salom, to'n. Muhammad Ayubxon polvon siz ham keling. Mana shu Abdurasul xo'ja akamiz omon bo'lsinlar. Muhammad Ayubxon omon bo'lsinlar. Husniddin akamiz otlarini minib, qadrdonliklari uzoqqa cho'zilsin, tan joni sog' bo'lsin. Muhammad Ayubxon polvonga ham. Mana ochib mana spartikalar to'ydan istalik, to'ydan istalik xudo xolasa. Tan joni sog' bo'lsin. Abdurasul xo'ja akamizga bir to'n, Muhammad Ayubxon polvonga omon bo'lsinlar. Mana to'yxonadan spartikalar, maxsus liboslar. Abdurasul xo'ja akamizga ham mana spartikalari bor. Tan joni sog' bo'lsin aka. Qani bitta qarsak chalib qo'yaylik-a. Joni sog' bo'lsin. Qani mana shu Husniddin akamizni yana bir qadrdonlarni hammasini bugun taqdirlash maqsadida yiqqan Qo'yliqdan tashrif buyurgan G'ayrat akamiz. Keling G'ayrat aka. G'ayrat akamizga ham to'yxonadan to'n ajratiling. Keling G'ayrat aka. G'ayrat akamiz omon bo'lsinlar. G'ayrat aka to'n berasizlar. Undan tashqari mana shu maydonda katta ko'pkari qilib bergan Botir akamiz, Bektemir Botir akamiz, ko'k bora otlar egasi, baraka otlar egasi. Bering. Bering Botir akamizga, G'ayrat akamizga beringlar. Mana Botir akam. Bo'ldi. Qani endi aziz do'stlar, mana shu panterani boy tumordan minib O'zbekiston bo'ylama Toshkent viloyat bo'ylab chiroyli chopib yurgan G'ayrat polvon bilan Qanat polvonni chaqirib chorlab qolamiz. Toshkent yuqori Chirchiq Qorsayning polvonlari, ota bolalar. G'ayrat polvon bilan Qanat polvon kelasiz. Omon bo'lsinlar. Qanat polvon mana shu boy tumor bilan barcha yurtda birday chopib, marra qilib yurtda mana to'yxonadan solim, bir gilam solim. Smartivkalar bilan taqdirlanyapti, tan joni sog' bo'lsin. Har G'ayrat aka eshitdingmi dadangiz? G'ayrat aka keling jaltoqqa. Mana shunday o'g'illarni o'stirganingiz uchun rag'batlantirish. Har G'ayrat aka keling, bugun oladigan kun, bugun final aziz do'stlar, final. Hammamizga mana shunday to'ylar qilish nasib qilsin. G'ayrat aka keling G'ayrat aka. G'ayrat aka kim ketasiz? Bo'ldi. Sket Murod akamiz. Sketdan Murod aka qayerdasiz? Karamali qassob bo'lamiz, kelinglar. Ikkalasiga ham ton ajratilgan to'yxonadan. G'ayrat polvon omon bo'lsinlar. Mana shu Qanat polvonda, Quvvat polvon dadalari. Bitta qarsak chalib qo'yaylik, Qanat polvon dadalari omon bo'lsinlar. Murod aka Piskent. Karamali qassob bo'lamiz. Kelinglar, to'n ajratilgan. Murod akamiz omon bo'lsinlar. Endi mana Qudrat polvonga, Arman polvon dadasi Ohangaron qalaqidib. Qudrat polvon kelasiz, to'n ajratilgan. Tanjoni sog' bo'lsin, mana shu uloq ko'pkarda yelkama-yelka birday chopib yurgan. Mana omon bo'lsinlar, Qudrat polvonga to'n ajratildi. Tabrik, tabrik. Chempion xoda Aziz akamizga ham to'n ajratilgan, omon bo'lsinlar. Oybek akamiz. Bo'ldi. Oybek aka chempion xoda to'n ajratilgan. To'n berasizlar. Tohir akamiz mana bugun xizmatdalar. Bo'kadan Farhod akamizga to'n ajratilgan. Undan tashqari aziz do'stlar, mana shu Husniddin akamizni otlarini uloq ko'pkarlarga ortib, qordi qor demasdan, sovuqdi sovuq demasdan, zabravkalar yopiq bo'lsa ham tashlab yurgan Ma'mur akamizga ham bitta to'n ajratildi. Shodman Xo'ja akamiz, albatta Shodman Xo'ja aka Hamzayevga, qadrdon akamiz, bugungi to'yimizning pastki marra davom belgisi Shodman Xo'ja aka Hamzayevga, Iskandar barakotlar egasiga bir to'n ajratilgan. Undan tashqari yuqori marramiz davom belgisi Jahongir akamizga, Toshkent Tojik mahalla Jahongir aka kelib ketasiz. Jahongir akamizga to'n ajratilgan. Jahongir aka ham to'n berasizlar. Qani aziz do'stlar, mana shu Toshkent To'ytepa Jangabayda, mana shu maydonda rahbarlari bo'lmish Abduhamid otamiz, Jangabayda yana faxriy polvonlarimiz Abduhamid ota kelib ketasiz. Arman polvon kelib ketar ekansiz. Arman polvon sizga ham to'n ajratilgan. Arman polvon
Ohangar olgan vaqtida qarmon polvon kelib ketasiz. Abduhamid ota maydonda bo'lsangiz kelib ketasiz. Sizga to'n ajratilgan Sergelidan Marat akamiz. Sergeli Marat akamiz. Keling aka, mana Marat akamizga ham to'n ajratilgan Tanjoniy Sobus aka. Mana Arman polvonga ham to'n, Tanjoniy Sobusin. To'ylarga bosh bo'ling. Mana aziz do'stlar, bugungi to'yimizda mana shu tabriklaymiz. Mana shu Toshkent viloyatining to'ylarini ijtimoiy tarmoqlarda yoritib yurgan Osiyo Uloq kanali blogeri Abdurazil akamizga ham Osiyo Uloqqa ham bitta to'n ajratilgan. Abdurazil aka tabriklaymiz. Bloger akamiz. Aka. Ming rahmat. Azizlar, bu hammasi final aziz do'stlar. Mana bitta mavsum o'tib ketdi. Bitta mavsum o'tib ketdi. Mana shu mavsumda yaqindan yordam bergan qadrdonlarga, o'zini yaqin do'stlarga salomlar ajratgan Husniddin akamizga kattakon rahmat deb qolamiz. Niyatlari amalga oshsin, tanjoni sog' bo'lsin. Endi azizlar, men hurmat va mamnuniyat ila Bobur akamizga mikrofonni bersam, qani bir ruhiy oziq olib, bir Qur'on tilovat qilsak va keyin to'yni boshlasak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إليه الناس من شر الوسواس الخناس العزيز في صدر الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Qani iloh amin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hozirgi qilingan tilovatlardan hosil bo'lgan savoblarni jamiki o'tgan musulmonlarning ruh poklariga, ikki olam sarvari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruh poklariga qolaversa, mana shu maydonda jamo-jam bo'lib turgan polvonlarni, otvonlarni, ota-onalarni, ona-avlodlardan umidvor bo'lib turgan jamiki ruh poklariga bag'ishladik. Iymonlarini salomat qilsin, joylarini jannatda qilgan bo'lsin. Bugungi ihson sohibi bo'lgan mana shu Husniddin akamizni ham topganlarga baraka bersin. Xonadonda shunday quvonchli kunlar ko'p bo'lsin, umidjon o'ssin, unsin, katta yigit bo'lsin. Eson-omon keldik, yiqilmasdan, surilmasdan, sog'-salomat chopib kelishnasi. Amin. Allohu akbar. Keling. Karamal g'assobodan duolamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, hammalaring xush kelibsizlar. Mana Husniddin yashil kun to'yiga o'g'li katta yigit bo'lsin. O'sib bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Husniddin ham topkani to'yliga buyursin. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana ishbatga o'ynab kelyatal. Amin. Alloh akbar. Rahmat amalar. Abduhamid aka keling. Omon bo'lsinlar. Abduhamid otamiz mana bir ton salom. Tanjoni sog' bo'lsin. Abduhamid aka to'ylarga bosh bering. Husniddin aka. Sizlarga qaysi taka, mana shunga chopilaveradim birinchi marra. Yangi taka bilan somonga tushgandan so'ng aziz do'stlar, salomlarni e'lon qilaman. Pastki marraga chek tashkillashtirganmiz. Hamma narsa qonuniy, hamma narsa chestnik bo'lib qolsa. Taka yerdami? Shobamiz polvonlar, birinchi marra birinchi gol. Borish bir gilam. Qaytish bir sarka bilan to'yimiz boshlandi. Qani Husniddin aka Aliqulov to'yi boshlandi. Yeah.
barcha yangiliklar birinchi bizda. Demek ki Allah kolunun toyu boşlandı. Alıp Boris Gülen, Aykış, Sarkı Bülen. Hoş gün toyu bu korusu. Sınıf tırakımızın toyu boşlandı aziz dostlar. Bunu duymarımız ki. Hoş gün yukarı çırçı kursay. Bayrat Polvan oğlu. Kuvvet polvonda kesip kanat polvonda işledi. Hoşkent siz Karam Kermel Kasım boğumuzun uçar hancar nomli otları bilen 400 bin zon gitti işledi. Kanadaki götürüldü. Kanat Hoşkent Akkurgan Ümit Polvon Mahkem Balay. Hoşkent Akkurgan Ümit Polvon Mahkem Balay. Baskı merrege çekleştirgenmiz. Çekilen bana telefonum olur ısınır. Bana birinci merre birinci kov. Barış Gülen. Aytış. Bül. Sarkı bilen toyumuz boşlandı. Boşlandayız dostlar. Ana sırtındaki Allah kulluğunun koyu boşlandı. Ümit Can Ciyanımızın koyu boşlandayızlar. Baskı merrege çektaş birleştirgenmiz. Çek bulan gelip solumuzda alır ıslar kol olur. Yukarıdaki götürüldü. Ana yukarıdaki götürüldü. Polvon Mahkem Balay. Ege yerde. Of Polvon Salın Polvon'dan da geçti. Ana Muhammed Ayfan Polvon Mahkem. Ana Muhammed Ayfan Polvon Mahkem Balay. Berserge salım olasız. Ana Muhammed Ayfan Polvon'da götürüldü. Ana Muhammed Ayfon Polvon Mahkem Balay. Ana Toshkent Bektemir. Botir akamizning mashhur ko'kbo'ri nomliklarida ko'tarildi. Ana qani mahkam bo'ling bir sarga solib olasiz. Qani Muhammed Ayfon Polvon. Alo, tomonga tushdi.
Salonga shukr. Chopamiz ikkinchi marta salonlari. Bir gilam bilan borasiz 200 ming so'm bilan qaytasiz. Muhammad Ayxon bo'lganingiz do'stlar birinchi marta birinchi gol. Toshkentdek Temirdan Bodir akamizning ko'k bo'ri nomli otlari bilan birinchi marta bizning qo'limizga tegdi. Yuqorisiga tushdi. Salonga tegdi, salonga shukr. Muhammad Ayxon bo'lganingiz do'stlar. Toshkentdek Temirdan Bodir akamizning ko'k bo'ri nomli otlari bilan bir zarga kelishlari tabriklaymiz. Abdurasul Hoja akamizning o'g'illari omon bo'lsinlar. Pastki marramizga Toshkent Oqqo'rg'on Umid Polvon tashlab kelyapti. Umid Polvon Toshkent Oqqo'rg'onning polvoni. Hoji Polvon o'g'li. Omon bo'lsinlar Toshkent Oqqo'rg'ondan Xayrulla akamizning Tyson nomli otlari bilan bir gilamga tashladi. Toshkent Oqqo'rg'ondan Xayrulla akamizning Tyson nomli otlari bilan pastki marramizga omon bo'lsinlar. Xo'shlagan bankirning otlarida boboga aylantirdi. Narra, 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 narra. Ehtiyot, ehtiyot, ehtiyot bo'lamiz. Ani chopamiz aziz do'stlar, ikkinchi marta shaxmat qilingan borish gilam qaytish 200 ming so'm bilan o'yinimiz davom etadi. Pastki marramizga Toshkent Oqqo'rg'on Hoji Polvon o'g'li. Umid Polvon Toshkent Oqqo'rg'ondan Xayrulla akamizning Tyson nomli otlaridan tashladi. Yuqori marramizga Abdurasul Hoja akamizning o'g'illari Muhammad Ayxon Polvon Toshkentdek Temirdan Bodir akamizga ko'z tashladi. Mana chopayapti. Mana Polvon ko'tarindi. Usta Umid Polvonimiz ham Umid Polvonga o'xshasin. Qani taga yerda. Qani, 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 qani. Toy qizayapti, mana topamiz. Muhammadjon ekang, tagingiz ekang. Zero Maxda. Ana. Tag ochilyapti, qani kimyapti, taga kim ko'taradi meni deyapti, ana. Ha, Polvon, ko'tarindi. Mirza Polvon ustidasiz. Shavkat Polvon ustidasiz. Vaqtjon Polvon ustidasiz. Quvvat Polvon ustidasiz. Davlat Polvon guldirib aylantiring endi. Ehtiyot, ehtiyot, ehtiyot. Ehtiyot, ehtiyot, Alisher Polvon ehtiyot bo'ling. Sildin aka, tangirdan ro'y bo'lmaymi? Chopasim shu yerda. Chopasimmi? Chopasim, chopasim, chopasim da keldi. Ha, polvon ko'tarindi. Hayni polvon ko'tar. Oybek polvon ostidasiz. Oybek polvon ostidasiz. Qani? Darrov, darrov, qo'y.
qani. Ana, Berkinboy bo'lib ostidasiz. Ana, qani, ketar endi. Ketar endi. Bolat bo'lib ostidasiz. Nurjigit bo'lib ostidasiz. Qanat bo'lib ostidasiz, Nurjigit ketar endi. Borish gilam qaytish 200 ming so'm. Qizlar akamizda to'y davom etyapti. Qizlar akamizda to'y davom etyapti. Do'stlar, qizlar olib qo'yib. Omon bo'linglar. Birodaga tabriklaymiz. Qo'yimizning nolovoy borrasiga. Toshkent Skin, Davlat Qatsa bo'yimizning uchar xanjarli oyoqlari bilan qanot polvon yaqinlab 400 ming so'mga tashladi. Kameralar olamiz. Umidjon, momoqonlar, to'yimiz sohil bog'da qolsin. Umidjon. Hali yuqoriga ko'tarildi. Hali yuqoriga ko'tarildi. Hali polvon mahkam bo'lay. Hali Shuhrat polvon mahkam bo'lay. Ha, uchinchi marra. 200 ming so'm bilan borasiz. Sarka bilan qaytasizlar bolalar uchinchi marra zo'rlari. Yuqori marramizga Toshkent Ohangaronning go'z mashhur polvonimiz Shuhrat polvonda ishladi. Shuhrat polvon. Omon bo'linglar. Toshkent To'ytepa Kimbexodan Oybek akamizning dadalari Abdumajid akamizning vazir nomliyotlari bilan ishladi. Tabrik. Abdumajid akamizning vazir nomliyotlari bilan mashhur polvonimiz Shuhrat polvonda ishladi. Qanat polvon omon bo'linglar. Bo'ldi. Mana gilamga tashlagandi. To'yda egalari mana sarga solib beraman qanat kelyapti. Qanat polvon aziz do'stlar ikkinchi marramizning borishiga. Qanat polvon mashhur polvonimiz G'ayrat polvon o'g'li Qanat polvon Toshkent yuqori chirchiq qo'rsayning polvoni Toshkent Ohangarondan Saidulla akamizning mashhur ko'k bo'ri nomliyotlari bilan bir zarga solim berildi mana. Aslida gilam atagandek to'yda egasi Husn aka bu meni polvonim dedi, meni bovurim dedi. Mana bir zarga solim berdi. Omon bo'linglar. Toshkent Ohangarondan eski Qallaquduqdan Saidulla akamizning ko'k bo'ri nomliyotlari bilan Asilbek polvon mahkam bo'lib Iskandarda ko'tarildi pastga qarab. 77 yo'q. Mayli tashlasin ko'ramiz. Aziz do'stlar. Aziz do'stlar yuqori marramizga mashhur polvonimiz Ohangaron o'ngut Shuhrat polvon, Marajon polvon, o'g'li Shuhrat polvon. Toshkent To'ytepa Kimbexodan Abdumajid akamizning vazir nomliyotlari bilan tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin Oybek aka tabriklaymiz.
Badadan, Bahodir akamizdan, Everest obegasidan, qadrdon otamizdan 200 ming so'm salom keldi. Tan joni sog' bo'lsin, to'ylarga bosh bo'ling. Ana 3-chi marra 200 ming so'm bilan borasiz. Bir sarka bilan qaytasiz. Maski marramizga qanat polvon ay do'stlar, qanat polvon. Ohangaron g'allaq quduqdan Saydulla akamizning Ko'k bo'ri nomli mashhuratlari bilan bir sargaga tashladi. To'yxonadan sarga ajratdi. Omon bo'lsinlar. Yuqori marramizga Ohangaronning yo'q marajob polvon o'g'li. Bo'lin polvon, Saydulla polvon do'kalari Shuhrat polvon. Toshkent. Qo'ytepadan Kimpe Xoda Ramzi Majid akamizning o'g'illari Oybek akamizning Lazer nomli otlari bilan tashladi. Qara, o'yimiz davom etyapti. Uchinchi marra savollaringiz 200 ming so'm bilan borasiz, sarga bilan qaytasizlar polvonlar. To'rtinchi marrada tushgandan so'ng taka almashadi. Beshinchi marrada taka almashib chopamiz. Toshkent Ohangaron Adolatiy polvonda ko'tarildi yuqori qarab. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'lay, bo'lay, halollaydi. Sarga solib, sarga! Halol. Qani chobamiz aziz do'stlar, 4-chi marra shaxmat qilingan gilam bilan borasiz. 200 ming so'm bilan qaytasiz. Abdulatiy polvon, mashhur polvonimiz. Toshkent Ohangaron 4-chi savg'izning polvoni, tabriklaymiz. Solqon muborak bo'lsin. Ot. Omon bo'lsinlar. Toshkent oydaba kommunizmdan Odabek akamizning Leylinchidanmi? Leylinchidan Odabek akamizning Yulduz nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Baski marramizga sotib oldi polvon nabirasi. Omon bo'lsinlar. Furqat polvon Toshkent Piskentning polvoni Furqat polvon tashladi. Ot. Toshkentdan aziz do'stlar, Elmurod akamizning Las Vegas nomli otlari bilan tashladi. Sizga. Polvonlar eshitmadim demangiz hozir. Taka tushgandan so'ng taka almashadi. Niyat qilingan Quloq olasa niyat qilingan to'y. Pastki marramizga Toshkent Piskent. Sotib oldi polvon nabirasi Furqat polvon aziz do'stlar. Toshkentdan Elmurod akamizning Las Vegas nomli otlari bilan tashlagan bo'lsa, yuqori marramizga
Abdulatif Polvon, Ohangaron, Turkmaniston g'ozining polvoni Abdulatif Polvon. Leylinchidan mashg'ulot bozakamiz. Bir to'ylarni oxirini sovib yuradigan otlarni choptirib yurgan Otabek egamizning yulduz nomli otlari bilan sarkaga tashlandi. Qani 4-chi marra shaxmat qilingan gilam bilan borasiz. 200 ming so'm bilan qaytasizlar polvonlar. Taka tushgandan so'ng chopmay turasiz, taka almashadi. Hasan akamizning chaqmoq nomli otlar bilan pastki marramizga tashlandi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Erjan akamizdan chiqqan chaqmoq omon bo'lsinlar. Oq uydan Hasan akamizning chaqmoq nomli otlar bilan Bekzod Polvon yuqori marramizga omon bo'lsinlar. Shoshmang, olib keling aka. Qulagandan keyin to'xtaling. Qo'lingizni qo'yganimizdan tushmadik. Beshinchi marra salomlar aziz do'stlar, yengildagi bilan borib kelamiz. Niyat qilingan borish sarga haydash gilam bilan yengildagi. Keling. Hech kimni ozga ketmaydi. Ozod polvon omon bo'lsinlar. Ozod polvon. Omon bo'lsinlar, Toshkent Sergelidan Berdiyor akamizning Qorachoyon nomli otlari bilan Ozod polvon ozgina anglashmovchilik bo'lib qoldi. Qang'ildan Ozod polvon tashladi Qorachoyon bilan Berdiyor akamizning otlari bilan. Omon bo'lsinlar. Bo'ldi, tushundim. Qani, Jahongir polvon keling bu yerga. Jahongir polvon keling, ko'z ochmang. Jahongir polvon aziz do'stlar. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Toshkent Gordinskiydan Shahzod akamizning Lazer nomli otlar bilan butun marra bosib keldilar. Bering. Qani, Jahongir polvon keling. Shahzod aka keling. Omon bo'lsinlar. Toshkent Gordinskiy Shahzod aka Yakobovning Lazer nomli otlari bilan omon bo'lsinlar. Qani, 5-chi marra do'stlar, niyat qilingan. Niyat qilingan aziz do'stlar, borisarga qaychi gilam bilan tushgandan so'ng chopmaysizlar, taka almashadi. Quvvat bu yoqqa quvvat, olib keling. Chopmang, 20 kilo taka, olib keling. Olib keling taka. Quvvat polvonga bir gilam solib berasizlar, quvvat polvon. Omon bo'lsinlar, quvvat polvon. Omon bo'lsinlar, Toshkent tuzil. Alisher akamizning Yaponchik nomli otlari bilan omon bo'lsinlar. Quvvat polvon tashlab, qani takani almashtiramiz. Nariga takani bering. Oq takani bering. Quvvat polvon aziz do'stlar, 5-chi marramizning yuqorisiga Quvvat polvon Toshkent tuzildan Alisher akamizning Yaponchik nomli otlari bilan tashladi. Tushgandan so'ng salom e'lon qilaman polvonlar. Qani, Bahodir polvon, qani tushgandan so'ng salom e'lon qilaman. Yerdami? Chopamiz polvonlar, 6-chi marra.
borish 200 ming so'm qaytish bir sarga bilan to'yimizning 6-chi marrasi davom etadi. Toshkent o'qiydan Asad akamizdan 200 ming so'm salom kelib tushdi. Toshkent o'qiydan Asad akamizdan Hasan akamizdan 200 ming so'm salom kelib tushdi. Omon bo'lsinlar. Hozirgina otlari marra qilgan chaqmoq ot egasi Hasan akamizdan 200 ming so'm salom kelib tushdi. Mana Umid polvon. Yosh polvonimiz omon bo'lsinlar. Niyat qilingan chiroyli to'y bugungi to'yimizning sababchisi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar Husniddin akamizning o'g'illari Umid polvon. Yosh polvonimizga sarga salom ajratilyapti. Sarga salom Toshkent. Qorasuvda Shodmon Hojiga Hamzayevning Iskandar nomli otlari bilan sargaga tashlar. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Videoga yaxshilab muhrlaysiz. Shodmon Hojiga Hamzayevning Iskandar nomli otlari bilan yosh polvonimiz to'ydi. Mana shu to'y bolasi. Tabriklaymiz, sizlarga tabrik. Chiroyli, chiroyli, omon bo'lsinlar. Mana 6-chi marra. Borish 200, qaytish bir sarga bilan to'yimiz davom etadi. Ko'tarildi. Mana bir sarga salom to'yimizning 6-chi marrasi davom etyapti aziz do'stlar. Qani halollaysiz, poklaysiz. Qani Nurdavlat polvon mahkam bo'ling. Mana bir sarga salom olasiz Nurdavlat polvon mahkam bo'ling. Salom. Nurdavlat polvon omon bo'lsinlar. Qani 7-chi marra salomlar borish 200 qaytish gilam bilan davom etyapti. Nurdavlat polvon bir sarga salom berasizlar. Berdan polvon o'g'li Nurdavlat polvon omon bo'lsinlar. Omon bo'lsinlar, Ohangaron dalg'alidan Jabbor og'amizning qora tog' nomli otlari bilan tashlar, bozorga salom berasizlar. Maski marramizga Nurbek polvon tashlar, Nurbek polvon, Jambulning polvoni. Nurbek polvon. Omon bo'lsinlar. Sobir otamizning Baxtur nomli otlari bilan Nurbek polvon tashlar. Mashhur Baxtur nomli otlari bilan Erlan Aytboyevning o'g'illari Birjon polvon ko'tardi. Omon bo'lsinlar Nurbek polvon, Yuqori Chirchiq Jambul Nurbek polvon. 6-chi marramiz Yuqori Chirchiq polvonlariga nasib qildi. Nurbek polvon bobolari Sobir bobomizning Baxtur nomli otlari bilan pastga tashlagan bo'lsa, yuqori marramiz Gerdan polvon o'g'li Nurdavlat polvon tashladi. Yuqori Chirchiq Qizil Embekning polvoni Nurdavlat polvon. Ohangaron dalg'ali Jabbor og'amizning boshqor qora tog' nomli otlari bilan boshladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Mana chobamiz 7-chi marra 200 borish bir gilam bilan qaytish davom etyapti aziz do'stlar. Husniddin aka Oliqulovning to'yi. Qani mahkam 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 bo'ling Nurjigit polvonda ko'tarildi aka. Nurjigit polvonda ko'tarildi. Mahkam bo'ling polvon halollang. 5-chi marramizning borishiga to'y bo'lamiz. Umidjon yosh polvonimiz ilohim sizlarga o'xshagan polvon bo'lsin. Umid polvon. Shodmon Hojaga Tegirning Iskandar nomli otlari bilan pastga tashlagan bo'lsa, yuqori marramizga Toshkent Tuzel. Alisher akamizning Yaponchik nomli otlari bilan Quvvat polvonni tashladi. 4-chi marramizning yuqorisiga
ikkita polvon, ikkita otvoz bo'lib qoldi. Ikkalasini ham birday e'lon qilamiz. Toshkent Gvardinskiy Shahzoda akamizning lazeri bilan Jahongir polvon, Bostonlik Qoramozor, omon bo'lsinlar polvonlarimiz, xush kelibsizlar, qadamlaringizga qasanat. Qolaversa Toshkentdan Berdiyor akamizning otlari bilan Ozod polvon, yosh polvonimiz tashladi. Mehmonlarimizni, mezbonlarimizni qadamlarga qasanat. Xush kelibsizlar aziz do'stlar, bugun to'y. Qutlug'dir aka Aloqqulovning to'yi aziz do'stlar. Cho'g'amiz, rahmatli Muhiddin otamizning ruhlari shod bo'lsin. Hammamizga shunday to'ylar yuqishli bo'lsin. Qani, cho'g'amiz. Akele saman da şüpreyliğe, can akele saman cici aşpreyliğe otkat tıkili yaptı. Saman da cici aşpreyliğe otkat tıkili yaptı. Kanı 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 polvan mahkem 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 olay. Okan yoranın gün. Barajep polvan oğlu. Şükret polvan da geri yaptı kanı halolay. Tamam. 8-inchi marra 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilam bilan qaytasiz. Yuqori marramizga Shuhrat Polvon tashlab kelyapti. Ohangaronning gut. Marajob Polvon o'g'li Shuhrat Polvon. Toshkent bo'lgan Yaxshiboy tepadan Dilshod akamizning mashhur tilla qo'shnomli otlari bilan Yerakilmidi? Dilshod akamizning Yerakil nomli otlari bilan omon bo'lsinlar Shuhrat Polvon tashlab Toshkent bo'lgan Yaxshiboy tepa. Navro'zmi? Omon bo'lsinlar aziz do'stlar. 7-inchi marramizni boshiga Nurjigit polvon tashlar, Nurjigit polvon, yuqori chirchiq qo'rsayning polvoni, Nurjigit polvon. Toshkent to'ytepa kommunizmdan Mahmud otamizning mashhur Navro'z nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Dilmurod aka tabriklaymiz. Kutyapmiz sizni intizorlik bilan. Omon bo'lsinlar. Toshkent to'ytepa kommunizmdan Mahmud otamizning o'g'illari. Omon bo'lsin, Dilmurod akamizning Navro'z bilan tashladi. Toshkent bo'lgan Yaxshiboy tepadan Dilshod aka qassobning Gerakl nomli otlari bilan yuqori marramizga mashhur polvonimiz Shuhrat polvon tashladi. Toshkent Ohangaronning yigitning mashhur polvoni Qarajab polvon o'g'li Shuhrat polvon. Toshkent bo'lgan Yaxshiboy tepadan Dilshod qassobning Gerakl nomli otlari bilan tashladi. Qani 8-inchi marra salimlari hozir 200 bilan borasiz, gilam bilan qaytasiz. Husnidan aka chortoqqa kelib keting. Husnidan aka chortoqqa kelib keting. Ana to'yxonani panteronni olib kelib berasizlar. Ana panteronni olib kelib berarkansizlar. Jahongir jonni ham tushib qopti. Jen topmagan bo'lsa olib kelsin, so'yinsin olib keladi. Jahongir jonni ham tushib qopti. Jen topmagan bo'lsa olib kelsin, so'yinsin oladi. Sinodir aka. Sinodir aka Aloqqulov chortoqqa kelib ketasiz. Ana to'y davom etyapti aziz do'stlar. To'y davom etyapti aziz do'stlar. Chopamiz. To'yimizning 8-inchi marra salimlari 200 ming so'mni borib olasiz. Bir gilamni qaytib olasizlar. Polvonlar harakat qilinglar. Mavsumi ham yakunlanib bordi, xudo xolisa. Bugun kechqurun nasib qilsa uxlasak, ertalab saharlikka uyg'onamiz. Mohir Ramazon bu yog'i. Bayram ustiga bayram. Yurtimizda to'ylar bo'lsin ilohim. Mana shunday to'ylarda uchrashish nasib qilsin.
Orangizda shunday insonlar bor. Ko'p qarindoshlarimizdan ham ko'proq ko'ramiz bir-birimizni. Shunda yaqin bo'lib ketganmiz polvon bilan otvoz bilan. Bu to'y yildan yilga, xalqqa qo'shadigan to'y. Ilohim, yurtimizda to'ylar ko'p bo'lsin. Ko'tarildi, shiddat bilan taga ko'tarildi, polvonmoqchi ham bo'ling. Ana, umum polvonmoqchi ham bo'ling. Qani, umum polvonmoqchi ham, mahkam ham bo'ling. Halollay polvon, halollay tomonga. Halo. Ana chopamiz aziz do'stlar, 9-inchi marta zonalar kuchaytirilgan gilam bilan borasiz. Harka bilan qaytasizlar polvonlar to'yimizning 9-inchi marra zolimlari kelgandan so'ng takalar almashtiramiz. Ana chobamiz aziz do'stlar, chobamiz. Mana bir gilam salom berasizlar aziz do'stlar. Yurtimizning mashhur polvoni, qo'mon polvon yuqoriga tashlagan bo'lsa pastki marramizga yaxlat 200 ming so'm salom berasizlar. Olmaloq Qoraqiya mashhur polvonimiz, Absayid polvon o'g'li Alisher polvon pastki marramiz zabt etib kelyapti. Tabriklaymiz. Omon musullar Olmaloqdan Mavlon akamizning metan nomli otlari bilan mashhur polvonimiz Alisher polvon pastki marramizga, yuqori marramizga mo'min polvon tashlab keldi. Ohangaronning g'ut Marajab polvon o'g'li. Bekmi? Omon musullar Leylinchidan Otabek akamizning Bek nomli otlari bilan tashladi. Ohangaron Leylinchidan Otabek akamizning Bek nomli otlari bilan Marajab polvon o'g'li. Mo'min polvon 8-inchi marramiz yuqorisiga bir mazondan gilamga tashladi. Mo'min polvon tabriklaymiz. Xush kelibsiz. Ana chobamiz aziz do'stlar 9-inchi marra sonlar kuchaytirilgan. Bir gilam bilan borasiz. Bir sarka bilan qaytasizlar. Ketishgandan so'ng chopmaytirasizlar taka. Almashadi. Sarka, akala samondochamiz tushgandan so'ng chopmay turasiz. Mana bir sarka solim 9-inchi marra yuqorisiga taka yerda. Shundan so'ng chopmay turasizlar degan gaplashadi. Qani, olib keling polvon, bu yoqqa keling, olib keling polvon, olib keling. Mashhur polvonimiz Abdulaziz polvonda keldi, tashlang degan. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Ohangaron Shoshtepa. Abdulaziz polvon omon bo'lsin, tabriklaymiz. Bir sarga salom berasizlar Abdulaziz polvon. Toshkent Olmaloqdan Muzaffar akanimi. Muzaffar hoji akamizning Sulton nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Toshkent Olmaloq Muzaffar hoji akamizning Sulton nomli otlari bilan Abdulaziz polvon bir sarga salomga tashladi. Pastki marramizga mashhur polvonimiz Qanat polvon tashladi bir gilam salomga ot. Sergelidan Marat akamizning otlari bilan tashladi. Sergelidan Marat akamizning otlari bilan mashhur polvonimiz Qanat polvon tashlar 9-inchi marta do'stlik. Qumor bilan omon bo'lsinlar. Ana
Hake yenge de gelebilir. 13 numara salımları. 13 numara salımları. Onlar taşlayız. Onlar taşlayız. Hake tırmaşmayı durun taki. Taki ge tırmaşmayı durun. Çıkan taki polis kadar bu yenge görün. Taki yerde çoğamız az dostlar. 13 numara. Barış. Bir sarki kaytış gülen bile şahmat klingen maydan az dostlar, şahmat klingen maydalarımız. Soyumuz devam ediyordu az dostlar. Kısmetindeki alıp olup duyunin. 10. marra sorular yenge de gelir ben Barış sarki. Kaytış gülen bile devam ediyordu, hareket edin. İçin barınamızın barışı ya Sergeri'den Marat Ege'mizin Kumar namliyatları bilen Yukarı Çırçak Korsay'ın Bolvanı Gayret Bolvan oğlu Kanat Bolvan bir gülüm getişleken bulsa Yukarı barınamızda Okan Göran Şaştepe Şirzat Bolvan Dükkası Abdülaziz Bolvan Aziz dostlar Döşkün Olmalık'ta Muzaffar Koca Ege'mizin Sultan namliyatları bilen bir sergi getişledi. Döşkün Olmalık Muzaffar Koca Ege'mizin Sultan namliyatları bilen mezarga getirdiler kanı. Onun için var ne şahmat kılın ya izdostlar. Hemme gebirdeyi bulsun, hemme sosun degen. Hemme yasmiyat kılın. Çoburdun burda çoksun degen. Barış, Sarke, Aydış gülen bulan toyumuz ne? Nah, onun için var ne sonra devam ediyordur. Kara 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 kara. Nurdavlet Polvan mahkem olay. Ana birden Polvan oğlu Nurdavlet Polvan mahkem olay. Ay dostlar bana bugün toyumuzda son bir gün gelirdi. Buradan bir hakkı değiştirip olsam. Bana koyduktan gayret ekemizden kadırdan dostlardan, ustazlardan bir sarki salam giyen. Dik Demir'den yakında gittik Gökkerk dergen Batur ekemizden koş sarki salam giyen. Ora Sudan Abdurasul Hoca ekemizden çapul etken bana şekte takeler solum kigen. Başkır İskender, Baraka adları gelsin Şadman Hoca ekem ham zayıftan koş sarke solum kigen. Kim Pekho'dan Aziz ekemizden bir sarke solum kigen. Kim Pekho'dan Takır ekemizden bir sarke solum kigen. Kim Pekho'dan Başkır Lazer adlı gelsin ekemizden bir sarke solum kigen. Arman Kulvan'dan Aziz'e Okan Göran'dan Kudret Kulvan'dan bir sarke solum kigen. Mahramon Qurbonovdan bazarga salom kelgan. Mashhur Zalatoy, Lochin otlar egasi, Toshkent Tojik maqallaridan yuqori maramiz duvondagisi Jahongir akamizdan. Bir sarga salom kelgan. Blogger, Osiyo Vlog kanali admini Abdurasul akamizdan bir gilam salom kelgan. Qorasuvdan Bo'rivoy akamizdan bir ajoyib salom kelgan. Qani yuqori kelyapti. Qani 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 mahkam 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 bo'lay bo'lvon halollay. Halol. Ana 11-inchi marra shaxmat qilingan. Borish Gilam qaytish 200 ming so'm bilan davom etadi. Davron Polvon tashladi bir gilam salom berasizlar. Ohangaron Davron Polvon omon bo'lsinlar. Davron Polvon. Omon bo'lsinlar. Abror Polvonni dadalari Jamoliddin hoji doktorning otlari bilan Davron Polvon yuqori maramizga bir gilamga tashladi. Kamoliddin hoji doktorining otlari bilan Mashhur polvonimiz, yosh polvonimiz Davron Polvon tashladi. 10-chi marramizning yuqorisiga Davron Polvon omon bo'lsinlar. Kamoliddin hoji otamizning, hoji akamizning otlari bilan Davron Polvon tashladi aziz do'stlar.
Paski marramızga Nurdavlet Polvon omon bo'lsinlar, bir sarga zolim berasizlar. Nurdavlet Polvon, Berdan Polvon o'g'li. Sultan aka Amerikaning Toshkentga ota. Toshkentga ota Sultan aka Amerikaning Ayrobus nomli otlari bilan bir sarga zolim berasizlar. Omon bo'lsinlar Toshkentga ota. Sultan Amerikaning Ayrobus nomli otlari bilan mashhur polvonimiz Berdan Polvon o'g'li. Nurdavlet Polvon 10-chi marramizning borishiga bir zargaga tashlandi. Tabriklaymiz. Sonlar muborak bo'lsin. Toshkentning ota Sultan aka Amerikaning ayrobusi bilan Nurdavlet Polvon borishiga qaytishiga Ohangaron Davron Polvon. Qo'mzoddan Avror Polvonning dadasi Kamoliddin hoja akamizning otlari bilan tashlandi. Qani 11-chi marra. Qo'l gilam bilan borish qaytish 200 ming so'm bilan davom etyapti. Merlin ot egasi o'rta saroydan Shokir akamizdan 1.9 usta 200 ming so'm solim kelgan. Qizil soydan Kengiz akamizdan 50 ming so'm solim kelgan. Toshkent, Piskent, Mashqor, Uchar, Xanjar, ot egasi, Karavala Qassob bobomizdan bir sarkani puli usti bitta gilam solim kelgan. Alimjon ukalardan, Azimjon ukalar omon bo'lsin, Maksim ot egasidan 100 ming so'm solim kelgan. Qani yuqoriga kelyapti, qani mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Qani Shuhrat polvonda keldi, halol. Shuhrat polvon omon bo'lsinlar. Qani 12-chi marra sovrinlari bir gilam bilan borasiz, bir sarga bilan qaytasizlar. Omon bo'lsinlar Shuhrat Polvon. Shuhrat o'z akamiz. Shuhrat Polvon aziz do'stlar, jo'ra akamiz otlari bilan Qoraxon nomli otlar bilan tashladi. O'tgan to'yimiz oxirini tashlagan ot. Omon bo'lsinlar. Paski marramizga mashhur polvonimiz Minni Polat Polvon tashlab keldi. Bir gilam solib berasizlar. Abdurashidagi amizodlar bilan 5 yulduz nomli otlar bilan tashlandi. Ot to'shi nomli otlar bilan Abdurashidagi amizning kecha oxirini tashlagan ot. Abdurashidagi amizning ot to'shi nomli otlar bilan tashlandi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Farg'onadagi amizdan kelar Abdurashidagi amizning ot to'shi nomli otlari bilan Minni Polat Polvon Toshkent Rai Center. Omon bo'lsin, kecha Bo'kadagi to'yda oxirini tashlagan ot, oxirini tashlagan polvon Minni Polat Polvon Toshkent Rai Centerda polvon omon bo'lsinlar. Minni Polat Polvon Toshkent Bo'kadan Abdurashid akamizning ot to'shi nomli otlari bilan 11-chi marramizga bir gilamga tashlar yuqori marramizga Ohangaron unga Shuhrat Polvon aziz do'stlar. Ohangarondan Joraga Kamazisning mashhur Qoraxon nomli otlari bilan tashlandi. O'tgan to'yimizda oxirini tashlagan ot. Aziz do'stlar, 9-chi marramizning yuqorisiga Ohangaron Shoshtepaning mashhur polvoni Abdulaziz Polvon, Olmaliqdan Muzaffar Hoja akamizning mashhur Sulton nomli otlar bilan tashlagan bir sarka solimga. Salomlar muborak bo'lsin mehmonlar, xush kelibsizlar, omon bo'lsinlar. Abdulaziz Polvon, Olmaliqdan Muzaffar Hoja akamizning Sulton nomli otlar bilan tashlagandi. 12-chi marra salomlar aziz do'stlar, davom etyapti. Bir gilam bilan borasiz, bir sarka bilan qaytasizlar polvonlar, harakat qiling. Qani Ulug'bek polvon mahkam bo'ling. Qani Ulug'bek polvon mahkam bo'ling. Argentinevich Kamil akamizning mashhur Boytumor nomliyotlarda ko'tarildi. Qani Boytumorni to'yda Boytumor solyapti. Qani chopamiz. Qani chopamiz. Qani Husniddin aka Aluqulovning to'yi.
Sırtınaki Allah Polov'nin toyu Maşkor Boytumor Panterre adları gelse Ümit Can'da niyet kılınken toyu aziz dostlar 11 yaşı tutundurak da kalırsa Aziz dostlar İkin Tura Kayıtmaz adları gelse Toşken Toytepe Kayıtmaz'dan Sardar Fermer'den 100 milyon dolum geldi Sardar Fermer'den 100 milyon dolum geldi ama unutunlar Otlarında giden şamal üstürsün Ana 12. marra salonları Gilem bilen borasız Akela jitsa somonni ochib turaylik. Qani ko'tarildi. Bir sarga salomga ko'tarildi polvon mahkam bo'ling. Yana qaga yerda qani standart vaziyat harakat qilamiz polvonlar harakat qilamiz. 12-chi marra salomlari. Qani bir gilam bilan boray sarga bilan qaysi to'yimizning 12-chi marra salomlari davom etyapti aziz do'stlar harakat qilamiz. Ana harakat qilamiz. Husniddin aka Alloh qo'llasin to'yi. Sarga solam. Ana chobamiz polvonlar. Ana sarga solam. To'yimizning 12-chi marra sonlar davom etyapti aziz do'stlar. Harakat qilamiz. Qani yurtimizning barcha mashhur polvonlari bugun maydonda. Qani somondoshamiz akalar, somondoshamiz ot qattiq kelyapti. Qani sarga solam. Ana bir sarga solam. Qana. Ana mo'min polvon. Alom, ostaga ketsa keyin. Qani 13-chi marra bir gilam bilan borasiz, bir gilam bilan qaytasizlar polvonlar. Ohangaronning yo'l mashhur polvonimiz mo'min polvon tashlab kelyapti. Yana Ohangaron Leylinchidan Odabek akamizning bek nomli yangi otlar bilan tashladi. Omon bo'lsa sog'izmi bir sarga solam. Mo'min polvon tabriklaymiz. Ohangaron Leylinchidan Odabek akamizning mashhur bek nomli otlar bilan tashlagan bo'lsa, baski marramizga Ohangaron tut Ulug'bek polvon bir gilam salom berasizlar. Ulug'bek polvon omon bo'lsinlar. Parkent Nevishdan Shomil akamizning mashhur boytumor nomli otlari tashlagan. Qani ot yiqildi turib ketsin. Ot yiqildi turib ketsin, chopmang. Chopmang turing. Chopasizlar, ot yiqilgan payt chopmay turinglar akalar ey. Keyingi safar siz bo'lsangiz nima bo'ladi? 12-chi marramizning borishiga aziz do'stlar, mashhur polvonimiz Ohangaron tut Ulug'bek polvon Parkent Nevishdan Komil akamizning mashhur boytumor nomli otlari bilan tashlagan bo'lsa, yuqori marramizga mashhur polvonimiz Ohangaron o'ngut Barajon polvon o'g'li Mo'min polvon Ohangaron Leylinchidan Otabek akamizning bek nomli otlari bilan tashladi. Komil aka tabriklaymiz. Qani Ravshan polvon mahkam bo'ling. Qani Ravshan polvon mahkam bo'ling. Komil aka tabrik. Somon yangilab beray akalar. Bitta somon yetar. Taga yerda. 13-chi marra gilam bilan borasiz, gilam bilan qaytasizlar polvonlar, harakat qiling. Husniddin aka Alloh qo'llasin, to'yi davom etyapti aziz do'stlar. Ana chiroyli qo'shiqlardan qo'ying, niyat qilingan chiroyli to'y aziz do'stlar. Mavsumning eng so'nggi uloqlaridan Xudo xohlasa. Ertadan Mohir Ramazon.
Muhur Ramazon aziz dostlar. Gunohlardan poklanadigan Muhur Ramazon kirib keldi. Omon musinlar ilohim. Kelasi Ramazonlarga ham eson omon to'rt ko'z tugallikda yetish nasib qilsin. Aytib qo'yish ham qarz ham farz. Mana shu kuzdan beri mana shu polvonlar bilan otvozlar bilan birgamiz inshaalloh. Yaratganga behisob shukr. Kattaroq yo'yas. 40 dan ziyod to'y o'tkazibmiz. Agar kimnidir ko'nglini bilmasdan og'ritib qo'ygan bo'lsak, Alloh uchun kechirim so'raymiz. Kechirasizlar agar bizdan qandaydir kamchilik o'tgan bo'lsa. Ay do'stlar, olim polvondan ikkita zarga salom keldi. Olim polvon omon bo'lsinlar. Olim polvondan qo'y zarga salom keldi. Tan joni sog' bo'lsin. Qo'y sohiblar yaxshi kunlarda qaytarsinlar. Oq qo'rg'on olim polvon qadirdonlar qo'ylarga borib xizmat qilganmiz. Olim polvondan aziz do'stlar. Qo'y sarga salom keldi. Ilohim salom berganlar niyatlari kelsin. Aziz do'stlar, mana shu maydonda katta ko'pkari qilib bergan Serik akamizdan, Jang'abaydan, Serik akamizdan 200 ming so'm salom kelgan. Olmaloqdan Farhod akamizdan, Feyzi akamizdan, kazino egasidan 500 000 so'm salom kelgan. Mansur akamizdan ma'mur shofyorlar omon bo'lsinlar. Voyson deydimi? Ma'mur akamizdan 500 000 so'm salom kelgan. Sadadan Bahodir akamizdan 200 ming so'm salom kelgan. Jang'abaydan Erik akamizdan 200 ming so'm salom kelgan. Aziz do'stlar, Chaqmoq egasi Toshkent Oqquydan Hasan akamizdan 200 ming so'm salom kelgan. Sardor fermerdan 100 ming so'm salom kelgan. Oq qo'rg'ondan olim polvondan qo'y sarga salom kelgan. Salom berganlar niyatlari kelsin. Azimjon ukalar omon bo'lsinlar. 100 ming so'm solib kelgan Maksim Osmon egasidan. Ma'mur akamiz omon bo'lsinlar. Ma'mur akamiz. Shafyorlari. Bu havo qanaqa bo'lsa ham, gaz bo'lmaydimi, benzin bo'lmaydimi? Doim mana shu o'qlardan ortib uloqlarga olib yuradi. Farruh akamizga ham katta rahmat. Bugun to'y aziz do'stlar, Toshkentda to'y. To'y debada to'y aziz do'stlar. Zafar akamizga ming rahmat. Bizni suv choylar bilan ta'minlab turgan Zafar akamiz. Qani yuqoriga ko'tarildi, qani. Qani mahkam somon ochamiz. Qani halollay, bo'lmoq halollay. Qani mahkam bo'lay. Halol. Ulug'bek polvon omon bo'lsinlar. Ulug'bek polvon qani 14-inchi marra. Yaxlat 200 ming so'm bilan borasiz, 300 ming so'm bilan qaytasizlar. Mashhur polvonimiz Arqama ketinda ishlayapti. Ohangaron tut. Ulug'bek polvon omon bo'lsinlar. Mashhur polvonimiz Ohangaron tut Ulug'bek polvonni tashladi. Aziz do'stlar, Toshkent Olmaloq podxozdan Usmon raisning sariq chayon nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Olmaloq podxozdan Usmon raisning Sariq chayon nomli otlari bilan mashhur polvonimiz
Ulug'bek polvon, xos kimarramizning ko'zotning mashhur polvoni. Ahror polvon, xos. Ahror polvon tashladi. Aziz do'stlar, Ohangaron, Shog'oz soydan Burxon hoja akamizning Merlin nomli otlar bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Ohangaron, Shog'oz soy. Burxon hoja akamizning Merlin nomli otlari bilan mashhur polvonimiz Ohangaron. Ohangaronning mashhur polvoni Ohangaron Ko'zovod Ahror polvon. Ohangaron Shog'oz soydan Burxon hoja akamizning Merlin nomli otlari bilan mana Zahriddin polvon mahkam bo'lay. Taga borib kelgandan so'ng taga almashadi. Yuqori marramizga Ohangaron Do'tuloqbek polvon. Olmaliq Qatqo'zdan Usmon raisning sariq chayon nomli otlari bilan boshlaydi. Sizlarga 14 bor kelgandagi taka almashtiryapmiz. Hoz 14 ketdi, kelgandan so'ng taka almashtiramiz. $200,000 bilan borasizlar, $300,000 bilan qaytasizlar polvonlar to'yimizning 14-chi marosimlari. Usmon aka. Shukrandan so'ng chopmay turasizlar, taka almashadi. Qani Muhammad Ayxon polvon mahkam bo'lay. Qani halollaysiz. Halol. Yo'lni chopmay turasizlar. Taka olib keling, taka almashadi. Yuqori marramizga Muhammad Ayxon polvon Abdurasul Xo'ja akamizning o'g'illari Muhammad Ayxon polvon tashladi. Omon bo'lsinlar. Omon bo'lsinlar. Shodmon Xo'ja aka Hamzayevning mashhur Baraka nomli otlari bilan yuqori marramizga Muhammad Ayxon polvon tashladi. Olib keling. Endi akalarimizda gap. 15-chi marramiz mana bugun to'y tashkil qilgan akalarga bag'ishlanadi. Hech kim bundan xafa bo'lish kerak emas. Hamma shunday to'ylarga yetqizsin. 15-chi marra bir bor kelarkan, ha? Kichkina bolalar uchun. Mana kichkina bolalar uchun borishlarga qarshi bilamiz 15-chi marra faqat bolalar uchun, maktab o'quvchilari 12 yoshlilar uchun chopilar ekan. 14-chi marramizning yuqorisiga aziz do'stlar, Muhammad Ayxon polvon Toshkent Toytepa Qorasuvning polvoni Abdurasul Xo'ja akamizning o'g'illari Muhammad Ayxon polvon Toshkent Toytepa Qorasuvdan mashhur otvoz akamiz Shodmon Xo'ja aka Hamzayevning baraka nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Pastki marrada davomligini qilib turibdi Shodmon Xo'ja akamiz. Omon bo'lsinlar. 15-chi marra yoshlar uchun borislarga qarshi gilam bilan davom etadi. Yengil takalar bilan. 15-chi marramiz, 5-chi marralarimiz mana shu to'y bolalarga bag'ishlangan. Bundan hech kim xafa bo'lish kerak emas. Yoshlarga bir ibrat bo'lsin, o'rgataylik, taka ko'rsin, taka bossin deb qilishyapti. Bizni ham yetkazsin shunday to'ylarga. Muhammad Ayxon polvon keling chordoqqa. Pastki marramizga Zahriddin polvon tashlab kelyapti. O'zordan Nuriddin doktor o'g'illari Zahriddin polvon omon bo'lsinlar. Ot. Omon bo'lsinlar. Ohangaron Leylinchidan Turdal akamizning 022 nomli otlari bilan tashladi. Ohangaron Leylinchidan Turdal akamizning 022 nomli otlari bilan mana Muhammad Ayxon polvon bu Qisqindir akamizning polvoni bo'ladi. Mana $30 solim ajratildi. Omon bo'lsinlar. Ustiga yana solim $50 aylanib ketdi mana. Tabriklaymiz. Muhammad Ayxon polvon omadingni bersin. Qani yuqori kelyapti. Tushgandan so'ng chopmaytlasizlar. O'zimizdagi yotamiz. Qani. Madiyor polvon mahkam bo'lay. Qani Madiyor polvon mahkam. Olib keling. Olib kelasizlar, olib keling.
Takani olib keling. Olib keling takani. Olib keling. Tashlang yuring. Ronbega bilan kelishib olasiz. Qani, takani olasiz. 16-chi marta salomlarni e'lon qiling. Faqat borib somonga o'rib tashlaysiz, maylimi? Tegmay tur endi. Ko'tar somonga o'rib tashla. Ko'tar endi bolalar, ha? 16-ni e'lon qiling. Shaxmat qilingan. Shaxmat qilingan. Raz-raz. Qo'ya qo'ylar endi. Olar. Somonga boray. Somonga bor. Qaytaring degan tez. Chobilmaydi unday. Shaxmat qilingan. Pastki marramizga omon bo'lsinlar. Ey, olib keling degan bu yerga. Ey, olib keling bu yerga. Takan olib keling. Sardor polvonomon bo'lsinlar, bizlarga salom berasizlar. Shodmon Xo'jayev hamzaning o'g'illari Sardor polvonomon bo'lsinlar, Toshkent Toshik mahalladan Jahongir akamizning Zavatoy nomli otlari bilan tashlar. Ey, takan olib kelamiz ey polvon ey. Oy, chap tomondan zo'r bozor ekansiz, gap yo'q. Olib keling degan bu yerga. Toshkent bo'ka, Yaxshiboy tepadan Pirimbog'imizning Mustang nomli otlari bilan Madiyor polvonomon bo'lsinlar. Yerdan aka el bir sotib kelar ekansiz. Ey, Solimbek ay, polvon bir-biringizni qiynamang. Samandar men oldimga ketgan. Solimbek ay, borish qalish, boyirish, qaytish bekor. Samandar men oldimga ket. Borish qaytish bekor. Bir aylanib o'rgilib shamollar kezimaydi. Sardor polvon aziz do'stlar. 15-chi marramizning borishiga Shodmon Xo'jayev tekirning o'g'illari Sardor polvon Toshkent Toshik mahalladan Jahongir akamizning Zavatoy nomli otlari bilan tashladi. Madiyor polvon omon bo'lsinlar. Toshkent bo'ga Yaxshiboy tepadan Pirimbog'imizning Mustang nomli otlari bilan yuqoriga. Qani, taka somonga kelib tushgandan so'ng shaxmat qilingan marrani e'lon qilaman. 16-chi marraga tayyorgarlik ko'rasiz. Somondosh turaslar faqat. Somondosh turaslar akalar. Somondosh turaslar. Qani, Sardor polvon mahkam bo'lay. Qani, Sardor polvon da keldi. Chopamiz aziz do'stlar, shaxmat qilingan borish sarka. Qaytish 200 ming so'm bilan. Sardor polvon. Toshkent Sergeli Marat akamizdan 500 ming so'm salom keldi. Sardor polvonni qo'lini ochib qo'yamiz. Aziz do'stlar, Amirsoy Sherali akamizning Ko'k bulut nomli otlari bilan. Amirsoy kafesi egasi Sherali akamizning Ko'k bulut nomli otlari bilan Mirza polvon o'g'li Sardor polvon yuqoriga olib kelib berdi. To'yxonadan 100 ming so'm kompensatsiya salom ajratildi. Qani, Salim polvon mahkam bo'ling. Oq qo'rg'on Salim polvon. Aziz do'stlar, Galavatirdan To'lagan Hojatamizning farzandlaridan 100 ming so'm salom keldi. To'lagan Hojatamizning bolalaridan 100 ming so'm salom keldi, omon bo'lsinlar. Sergelidan Marat akamizdan 1.5 million so'm salom keldi. On oldinchi marra salomlar aziz do'stlar. Borish bir sarka, qaytish 200 ming so'm bilan davom etyapti. Oq qo'rg'ondan olim polvon jotiga kelib keting.
Qo'ylovdan Murod akamizga, Oqqo'rg'ondan Olim polvonga bittadan to'n salom ajratiladi. Omon bo'lsinlar Murod akamizga. Omon bo'lsinlar, mana G'aznada turib xizmat qilyaptilar. Omon bo'lsinlar. Qani Olim polvon Oqqo'rg'on, keling sizga ham gilam salom ajratilyapti to'yxonadan. Qani Husniddin aka Aloqulovning chiroyli to'yi aziz do'stlar. Akalar somonda ochamiz. Akalar somonda ochamiz, ot qattiq kelyapti. Qani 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 qochamiz, somonda ochamiz akalar, somonda ochamiz. Qani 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 qani. Qani qani mahkam bo'ling, polvon halollang. Shuhrat polvon omon bo'lsinlar. Qani 17-inchi marra. Bir yeyam bilan borasiz, bir sarga bilan qaydasizlar polvonlar. Aziz do'stlar, mashhur polvonimiz Shuhrat polvon, Marajon polvon o'g'ri. Karamala qassob bobomizning uchar xanjar nomli otlari bilan tashladi. Karamala qassob bobomizning uchar xanjar nomli otlari bilan. Meniga chopmay tur degan paytim ketib qolyapti. Somondan chopiladi deyapman aka. Hop, hop aka, hop. Murod aka chordoq yeb keting, ko'rib turibman meni. Aka menga qarangda. Ota Murod polvon omon bo'lsin, Ota Murod polvon. Zardorning polvoni. Salim polvon omon bo'lsin, bir zarga salom berasizlar, Salim polvonga. Oqqo'rg'on mashhur polvonimiz, Salim polvon omon bo'lsinlar. Tabriklaymiz, Salim polvon, mashhur polvonimiz. Bahrom aka deputat. Omon bo'lsinlar, Toshkent bo'ka, Yaxshiboy tepadan, Mahkam aka deputatning yevro nomli otlari bilan tashladi. Bo'ka Yaxshiboy tepa, Mahkam aka deputatning yevro nomli otlari bilan Salim polvon 16-inchi marramizning borishga tashladi. Toshkent tuzi Shuhrat akamizning Oskar nomli otlari bilan Bobo Murod polvon. Bobo Murod polvon omon bo'lsinlar. Olim aka chortoqqa kelib keting. Oqqo'rg'on olim aka. Murod Sudaniyelar akamizdan 200 ming so'm salom keldi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin aziz do'stlar. 16-inchi marramizning borishiga Toshkent Oqqo'rg'on mashhur polvonimiz Salim polvon Toshkent Oqqo'rg'ondan Mahkam aka deputatning Toshkent bo'ka Mahkam aka deputatning yevro nomli otlari bilan tashladi. Yuqori marramizga Shuhrat polvon omon bo'lsinlar. Qo'qongaronim go'sh Shuhrat polvon Toshkent sker Karamala qassob bobomizning uchar xanjar nomli otlari bilan tashladi. Nolavoy marramizga tashlagan ot. Qani qani qanot polvon mahkam bo'lay. Omon bo'lsinlar, Umidjonning tog'alaridan 500,000 so'm salom keldi. Olim polvonga mana to'n ajratildi. Husniddinga mana keldi. Olim polvon tanjoni sog' bo'lsin. Mana to'yxonadan sizga to'n ajratilyapti. Tabrik. Ikkinchi marra solinar aziz do'stlar, borish gilam qaydir sarka bilan davom etyapti. Oh,
qani ko'tarildi. Yorish gilam qaytish sarga to'yimizning 17-chi marosimlar davom etyapti. Qani vaqtcha ham bo'ling, reklama. Qani, meni polvonim kelyapti. Qani vaqtcha ham bo'ling, polvon halollay. Qarsanglar bo'lsin, armon polvon. 18-chi marra borish qaytish gilam. Gilam bilan borasiz, gilam bilan qaytasiz aziz do'stlar. Arman Kenjabekov bir sarga salom berasizlar. Arman polvon omon bo'lsinlar. At. Omon bo'lsinlar. Bazal kentdan Shokir akamizning do'st nomli otlari bilan mashhur polvonimiz Arman polvon tashlar bir sarga salomga. Ustida 200 ming so'm salom ham bor ekan. Mana Husn akamiz kompensatsiya salom ajratyapti. Arman polvon omon bo'lsinlar. Bazal kentdan Shokir akamizning mashhur do'st nomli otlari bilan Arman Kenjabekov 17-chi marramizning qaytishiga sarga ustida 200 ming so'm salomga tashladi. Arman polvon tabriklaymiz. Qasim marramizga bir gilam salom berasizlar mashhur polvonimiz Qanat polvon bugun rektasiz Qanat polvon omon bo'lsinlar. Bayrat polvon o'g'lar Qanat polvon Qo'qongaron g'alla quduqdan Saidulla akamizning ko'k bo'ri nomli otlari bilan bir gilam salom berasizlar. Tabriklaymiz. Qo'qongaron g'alla quduqdan Saidulla akamizning ko'k bo'ri nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Qani gilam bilan borasiz, gilam bilan qaytasizlar polvonlar to'yimizning 18-chi marra salomlari. 18-chi marra borish gilam, qaytish gilam bilan to'yimiz davom etyapti. Aziz do'stlar, bizda mana shu qo'ylarda, polvonlarda, otvozlarda, muxlislarda issiq choylar bilan ovqatlar bilan ta'minlab turadigan Zafar akamiz omon bo'lsinlar. Bundan tashqari mana Sariq Niva bilan tanilgan Abdusalom akamiz omon bo'lsinlar. Ishlariga rivoj, mana mavsum ham tugab qoldi. Endi shu bilan adashmasak kelasi mavsumda ko'rishsak kerak. Tan joni sog' bo'lsin. Uloq ko'pkarida mana shu Qudrat Xo'ja polvondan tortib, ko'pkar qirolidan tortib, semichga sotayotgan odam bormi? Har bitta polvon, otvoz, hamma mana gazelchilar ham hammamiz bitta oilamiz, bitta ajralmas oila, hammamiz bitta oilamiz. Bu oila endi kuzgacha faqat gaplashib turamiz, kuzdan ko'rishni boshlaymiz yana. Gilam bilan borish, gilam bilan qaytish, Husniddin aka Alloh qo'llab to'yining 18-chi marra salomlari. Ilohim umidjon o'ssin, unsin elga, xalqqa, yurtga, dinga qissasi tegadigan, nafi tegadigan yigitlar qatorida bo'lsin. Qani, trenddagi qo'shiqdan bir eshitib bir kayfiyat ko'tarib olamiz, ha? Ketdik. Bo'g'izlar hurmatli ayollar. Bugungi to'yimiz adem bo'lib bora jadir mine. Polvonlar. Joylaringizda
qo'llaysiz, boqlaysiz polvon. Somonni ochib turasiz, Ohangaron ko'zavod. Qani, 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 qaror polvon mahkam bo'ling, qani halollaysiz somonga. Qarang, qarang, somonga olib kiring polvon, somonga olib kiring. Somonga olib kiring polvon, somonga. Qarang, hali tashlamay somonda emassiz, kiring somonga. Qani polvon halollaysiz, halollay, halollay. Bayroqqa endi oling, ha? Ha, polvon. Halol. 19-inchi marrani bir yig'ilib qopti zolimlarimiz. 19 ustiga 100 ming so'm bilan borasiz. 1 par ko'rpa ustiga 100 ming so'm bilan qaytasizlar 19-inchi marra zolimlar. Aziz do'stlar, yuqori marramizga 1 kilo salom berasizlar. Ohangaron ko'zavod mashhur polvonimiz Ahror polvon tashlar. Ahror polvon ot. Ohangaron Leylinchidan. Fathulla akamizning Rusli nomiyotlar bilan tashladi. Olmos nomiyotlar bilan. Fathulla akamizning olmos nomiyotlari bilan Ahror polvon tashladi. Baski marramizga yana Shuhrat polvon omon bo'lsinlar. Shuhrat polvon aziz do'stlar. Toshkent To'ytepa Galavatirdan Bobosh akamizning o'g'illari. Omon bo'lsinlar Bobosh akamizning o'g'illari Jahongir akamizning bek nomiyotlari bilan tashladi. Tabriklaymiz. Bir kilam salom berasizlar. Bek. Toshkent To'ytepa Bobosh akamizning o'g'illari Jahongir akamizning bek nomliotlari bilan mashhur polvonimiz Ohangaron Ungut Shuhrat polvon tashladi. Tabriklaymiz. Evrodaga tabriklaymiz. Sog'lar muborak bo'lsin. Jahon tabrik. Ohangaron Leylinchidan Fathulla akamizning olmos nomliotlari bilan Ohangaron Ko'nzavod Ahror polvon 18-inchi marramizning yuqorisiga tashladi. Pastki marramizga Shuhrat polvon aziz do'stlar. Ohangaron unga Toyfa polvon, Mo'min polvon ukalari. Shuhrat polvon omon bo'lsinlar. Shuhrat polvon aziz do'stlar. Toshkent To'ytepa Galavatirdan Bobosh akamizning o'g'illari Jahongirjondan Jahongirjonni bek nomliotlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Galavatirdan Bunyod akamizdan aktrisa otagasidan 200 ming so'm salom keldi. Galavatir Bunyod akamizdan aktrisa otagasidan 200 ming so'm salom keldi. Qani Bunyod akamiz aktrisa ishga soling. Ana Nurdavlet polvon mahkam bo'lay. Ana Nurdavlet polvon mahkam bo'lay. Aziz do'stlar, bugungi to'yimizning sababchisi Umidjonning tog'alari Husniddin akamizdan 500,000 so'm salom keldi. Galavatirdan aktrisa degasi Bunyod akamizdan 200 ming so'm salom keldi. Salom berganlar niyatlariga yetsin. Mamur aka xush kelibsiz. Xush kel Mamurboy akamiz. Polvon otiga saxilislarni toblab choptirib yurgan akamiz xush kelibsiz. Ana to'yimiz davom etyapti aziz do'stlar 19-inchi marra. 19 ustu 100 ming so'm bilan borasiz. Har ko'rpa ustu 100 ming so'm bilan qaytasizlar polvonlar to'yimizning 19-inchi marra salomlari. Husniddin aka Alloh qo'llab chortlog'iga kelib keting. Toy boshi omon bo'lsinlar qadrdon akamiz. Tushgandan so'ng chopmay turasizlar da kelmashadi. Tushgandan so'ng chopmay turasizlar da kelmashadi. Qani Arman polvon mahkam bo'ling. Qani Arman polvon mahkam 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 bo'ling. Ko'ndalang turmang ming marta aytamizda takalmasha chopmang.
takelmeşede çapmayın. Arman Kencebekov aman mısınlar? Arman Polvon yukarı marramızga taşınladı. Hoşken Sergeli Saydıslam Hocakemiz'nin başkor Zero Max nominatlarından taşınladı. Tavrıklayımız. Hoşken Sergeli Saydıslam Hocakemiz'nin Zero Max nominatları bile Arman Polvon 9. marramızı koştaşlar. Bana takel tezleştiremiz. Top gelin takel. Oxirga kerak bo'ladi. Olib keling, o'tkazib tashlang shu yerga. Nari degan ular. Jahongir aka o'zidan olib degani. Somonga ular to'shlang aka. Akalar, takay tirmashmay turaylik. Takay ko'rgan polvonga o'xshab, bir-birimizni hurmat qilib, boya aytdim, ertaga Mohir Ramazon. Bir-birimizni xafa qilmaylik, mavsum oldi. Takay tushgandan so'ng shaxmat qo'yingan marrani o'qib eshittiraman. Qana. Takay yerda. Chobamiz polvonlar, chobamiz. Bir sarkani bor bo'lasiz. 200 ming so'mni qaytib olasizlar. Vaski marramizga mashhur polvonimiz Nurdavlet polvon tashlab kelyapti. Berdon polvon o'g'li. Yuqori Chirchiq Qizilenbekning polvon Nurdavlet polvon ot. Parkin changidan aziz do'stlar, mashhur otvoz akamiz, Shoyusov akamizning qasr nomiyotlari bilan mashhur polvonimiz Nurdavlet polvon 19. marramizni borishini tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Parkin changi Shoyusov akamizning qasr nomiyotlari bilan Nurdavlet polvon 19. marramizning borishiga tashladi. 19. marramizning yuqorishiga mashhur polvonimiz Toshkent Ohangaron Allaqudo Qudrat polvon o'g'li Arman polvon Toshkent Sergeli Saydisan Hoca akamizning yangi otlari Zero Max bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Qudrat polvon tabriklaymiz. Tabrik, tabrik. Sog'lar muborak bo'lsin. Azizlar, keyinglar mana bugun to'y berayotgan qadrdon akamiz. Mana shu Husniddin akamizning tug'ishgan ukalari Ziyoviddin akamizda 2 nafar shirindan shakar qiz farzandlari bor. Qana ilohi amin. Rad etmagil dahri deb meni. Mustajob et ezgu duoyim. O'g'li yo'qqa o'g'il ber xudo, qiz yo'qqa qiz ber xudoyim. Qana ilohi amin. Ziyoviddin akamizni xonadonida ham umidjonga o'xshagan umrini uzoq rizqini butun qilib bir qo'shqorday o'g'il farzand bersin. Ziyoviddin akamiz ham mana shunday Husniddin akamizga o'xshab katta ko'karlar qilib bersin. Amin. Allohu akbar. Niyatlar amalga oshsin Ziyoviddin aka. O'g'ilchali bo'lsa to'y qilib berasizlar xolisa. Ana Borish Sarka qaytish 200 ming so'm bilan to'yimizning 20-chi marasi davom etyapti. Chap tomondagi piyodalar, jon akalar, uylarda to'ylar bo'lsin. Sal orqaroqqa chekinaylik. Qani joningizlar sog' bo'lsin. Mavsumni ham tugatib oldik. Ertaga eslab yuramiz. Husniddin akan to'yga boradik, zo'r uloq bo'ldi deb. Orqaroqqa chekinamiz akalar. Ana Sardor fermerni qaytmas otlanish kasallar gazlar mana muxlislar so'rayapti. Sardor fermerni otlanish kasallar gazlar. Kalonkaga hech kim tegmasin. Aziz do'stlar, ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan Toshkent viloyatining yo'g'loni panjoni sog' bo'lsin. Osiyolloq profilining sohibi mana Husniddin akamizning qadrdon ukalari Abdurasuljon akamizdan ham bir gilam salom kelgan. Abdurasul akamiz emishlarga rivoj, podpischiklar soni 10 milliontadan oshsin. Qani yuqoriga ko'tarildi. Qani shaxmat qilingan mardonlarimiz qani chopilyapti qani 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 polvon mahkam bo'lang. Qani halollaysiz akalar somonni ochib turamiz, kirmay turak somonga taka tushib olsin kiraverasizlar. Qani o'rganaylik shu narsaga.
Qani, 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 mahkam, mahkam bo'ling. Qani, Jahongir polvonda ko'tarildi. Qani, Jahoy polvon mahkam bo'ling, somonga. Orqaga o'tib ketmaysiz, orqaga o'tmaysiz. Orqaga o'tmang polvon, somonga qayting. Somonga. Qani, somonga. Qani, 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 halollaysiz, poklaysiz polvon somonga. Maske marramızge coreka mazistatlar bilen mumun bulman taşlar geldi. Senatör navliyatları bilen taşlar, bir sarka salon verasılar. Tabrikleyemez. Mumun bulman, tabrik. Mumun bulman az dostlar, Okan Göründen coreka kemazistliğin. Senatör navliyatları bilen bir sarka gitaşlar, kan yukarı çapılı yaptı. Kana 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 yukarı çapılı yaptı. Okan Gör bulman mahkem bulay. Bostonlu Qoramozor Jahongir polvon mahkam bo'ling, somonga kirasiz. Jahongir polvon mahkam bo'ling. Qani o'tiring endi Jahongir polvon mahkam bo'ling. Bayroqni ko'taring, bayroqni. Ha, Jahongir polvon mahkam. Qani Jahongir polvon mahkam bo'ling. Qani Jahongir polvon mahkam bo'ling. Jahongirga qarang, nazorat qiling. Jahongirga qarang. Qani. Yigirma birinchi marra salomlarni e'lon qilaman. Borish 200 ming so'm, qaytish yilan bilan to'yimizning 21 marra ochko. 200 bilan borasiz, yilan bilan qaytasizlar polvonlar. Aman bo'lsinlar aziz do'stlar, yuqori marramizga mashhur polvonimiz Jahongir polvon tashlab kelyapti Toshkent tuzildan. Talat Hoja otamizning o'g'illari Ulug'bek akamizning mashhur Leon nomli otlari bilan tashladi. Tabriklaymiz. Salomlar muborak bo'lsin. Toshkent tuzil, Talat Hoja akamizning o'g'illari Ulug'bek akamizning mashhur Leon nomli otlari bilan mashhur polvonimiz Jahongir polvon tashladi. Jahongir polvon omon bo'lsinlar. Jahongir polvon. Bostonli Qoramozor Jahoy polvon aziz do'stlar. Toshkent tuzildan. Talat Hoja otamizning o'g'illari. Omon bo'lsinlar Ulug'bek akamizning mashhur Leon nomli otlari bilan 20-chi marramizga qo'rsiga tashladi. Qani 21 ochko. 200 bilan borasiz, gilam bilan qaytasizlar polvonlar, harakat qilinglar. Pastki marramizga Mo'min polvon, Ohangaron Gut, Marajon polvon o'g'li Mo'min polvon Ohangarondan mashhur otvoz akamiz Joraka Kamazisning senator nomli otlari bilan boshladi. Keyinlar aziz do'stlar, mana duo talab akalarimiz bor ekan. Biz Allohga duo olib, o'g'il farzandli bo'lgan akalarni juda ham ko'p guvohi bo'lganmiz. Mana aziz do'stlar, Ilyor akamizning pochalari, Siroj akamiz ham o'g'il talab ekan. Keyinlar aziz do'stlar, bir duo qilay. Qani iloh amin. Siroj akamizni ham xonadoniga umrini uzoq, rizqini butun qilib Alloh taolo bil o'g'il farzand bersin. Kelasi mavsumlar Husniddin akamizga o'xshab katta to'ylar qilib bersin. Amin. Allohu akbar, niyatlarim bergasin. Begobodga to'yga boray ilohim. Ha, Husniddingacha kelib ketasiz. Xudo xolisa 21-chi marta chopilyapti. Thank you.
Ana sondonda ochib turamiz. Ana sondonda ochib turamiz polvonlar, qani mahkam bo'ling. Qani halollaysiz ana reklama. Halo, 22-chi marra solimlari. 200 ming so'm bilan borasiz, 200 ming so'm bilan qaytasizlar polvonlar. Pastki marramizga Odil polvon o'g'li Shavkat polvon tashlab kelyapti. 200 ming so'm solib beradi Shavkat polvon, omon bo'lsinlar Shavkat polvon. Ot. Omon bo'lsinlar Toshkent Olmaloqdan Shavkat akamizning Kobra nomli otlari bilan tashladi. Shavkat polvon, Odil polvon o'g'li. Yuqori marramizga bir gilam solib berasizlar. Toshkent to'yida va Qang'ildan mashhur polvonimiz Bekzod polvon. Bekzod polvon omon bo'lsinlar Chollar ovuldan. Bekzod akamizning otlari Nursulton akamizning otlari bilan tashladi. Chollar ovuldan Nursulton akamizning otlari bilan Bekzod polvon yuqori marramizga tashladi. Omon bo'lsinlar. Ana Ayubxon polvon mahkam bo'lay. Ana Ayubxon polvon mahkam bo'lay. Halollaysiz. Aziz do'stlar, bugun to'y Jangbavayelining Zabarda sog'lig'ida faxriy polvoni Abduhamid otamizning maydonlari xudo xolisi. Abduhamid otamiz tan joni sog' bo'lsinlar. Mana shu maydonda ilohim to'ylar ko'p bo'lsin. Serak akamiz, To'rabek akamiz to'ylarini qiluvdik mana shu maydonda. Mana shu Toshkent viloyati bo'yicha Toshkent viloyati bo'yicha eng zo'r uloqlar mana shu maydonlarda bo'ldi. Mana shu maydonlarda bo'ldi xudo xolisa. Buradim debdi, buradim debdi. Abdurasiz. Qara. Ho, bu yoqqa qaragan. Ho, ho. Oldinda yigitas turibdi. Yigitas oldi. Bo'ldi. Taga tushgandan so'ng chopmaysizlar, yangidagida chopamiz. Taga tushgandan so'ng chopmay turasizlar, yangidagida chopamiz. Qara. Qara Davron polvon mahkam bo'lay. Hali Davron polvon mahkam bo'lay, bayroqqa rendir olasiz. Qani 200 borish, 200 qaytishdan 22-chi marta sonlar davom etyapti. 23-chi. Serak akamiz omon bo'lsinlar. Boshqa barvon otlarda ega. Qani halollaysiz, poklaysiz. Pastki marramizga aziz do'stlar, mashhur polvonimiz Abdurasul Xo'ja akamizning o'g'illari Muhammad Ayubxon polvon, Toshkentdan Saidalo akamizning 555 nomli otlari bilan tashladi. Tabriklaymiz. Toshkentdan Saidalo akamizning 555 nomli otlari bilan Muhammad Ayubxon polvon 22-chi marramizga tashladi. Qani Davron polvon mahkam bo'ling. Halol. 23-chi marra. Sal cho'zmasak bo'lmas ekan. 100 ming so'm bilan borasiz, 200 ming so'm bilan qaytasizlar to'yimizning 23-chi marra sonlari chopilyapti. Yuqori marramizga aziz do'stlar, To'qimboydan Sobir akamizning original nomli otlari bilan mashhur polvonimiz Ohangarondan Davron polvon tashladi. Davron polvon tabriklaymiz. Ohangaronning istiqbolli kelajakli polvonlari Davron polvon To'qimboydan Sobir akamizning original nomli otlari bilan tashladi. Pastki marramizga Muhammad Ayubxon polvon, Toshkent To'ydeva Qorasuvning polvoni Abdurasul Xo'ja akamizning o'g'illari Muhammad Ayubxon polvon, Toshkentdan Saidalo akamizning 555 nomli otlari bilan tashladi. Mana 23-chi marra 100 ming so'm bilan borasiz, 200 ming so'm bilan qaytasizlar. Hech cho'zmasak bo'lmas ekan. Minni Bolat polvon mahkam bo'lay. Thank you.
birinchi marramizning borishiga aziz do'stlar, Olmaloqdan Shavkat akamizning kobra nomiyotlari bilan Ohangaron Ongutning polvoni Odil polvon o'g'li Shavkat polvon tashlab yuqori marramizga To'ytepa qanqilning polvoni Bekzod polvon Tog'lar ovuldan Nursulton akamizning yotlari bilan tashlab omon bo'lsinlar. Qani ko'tarildi yuqoriga. Qani halollaysiz, poklaysiz. Qani harakat qilinglar polvonlar. Uyimizning 23-chi marra salomlari. Qani halollaysiz, poklaysiz. Pastki marramizga maydon egalaridan Nursulton polvon omon bo'lsinlar. Nursulton polvon Jang'avoyining polvoni. Bodir akamizning mashhur barakasi bilan tashlandi. Qani halollaysiz polvon. Halol. Qani chobamiz 24-chi marra 200 ming so'm bilan borasiz, 200 ming so'm bilan qaytasizlar polvonlar. Yuqori marramizga mashhur polvonlarimizdan nur kovolmoq tashlandi. Tabriklaymiz. Aziz do'stlar, mashhur polvonimiz Nurka polvon omon bo'lsinlar. To'ytepa qaytmasdan Sardor aka fermerning Qozog'istondan kirib kelgan yangi Aytmas nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Bo'stonliqning polvoni Nurka polvon. Qo'ytepa qaytmasdan Sardor fermerning Qozog'istondan kelgan Aytmas nomli otlari bilan tashladi. 7-chi safhozda bo'lgan to'yimizni oxirini tashlagan ot. Pastki marramizga aziz do'stlar, Nursulton polvon omon bo'lsinlar. Nursulton polvon. Ali Muxon akamizdan, Yangi bozor Chimchiqjaridan Ali Muxon akamizdan 200 ming so'm. 200 ming so'm solim kelib tushdi. Kechagina katta to'y qilib bergan Ali Muxon akamiz omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, 23-chi marramizning borishiga Jang'avoyning mashhur polvoni Nursulton polvon Toshkent Bektemirdan mana shu maydonda katta ko'pkari qilib bergan Botir akamizning baraka nomiyotlari bilan tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Nursulton polvon maydon egalari. Omon bo'lsinlar. Chollar ovuldan Nursulton akamizdan 100 ming so'm salom keldi. Qirol ot egasi omon bo'lsinlar. Qani 22 pantera olib kelarkansiz. Qani yuqoriga kelyapti. 24 yuqorisiga kelyapti. Qani somondochaga kelib. Somondocha ot qattiq kelyapti. Somondochamiz. Opa. Qani chobamiz 25-chi marra 200 ming so'm bilan borasiz, 200 ming so'm bilan qaytasizlar polvonlar. Yuqori marramizga yana Shavkat polvonni tashladi. Shavkat polvon, Odil polvon o'g'illar, Ohangaron unga Shavkat polvon, Toshkent To'ytepa Qalabotirdan. Bobosh akamizning mashhur tasvid Daniya nomiyotlari bilan. Tabriklaymiz, sonlar muborak bo'lsin, Shavkat polvon omon bo'lsinlar. Toshkent To'ytepa Qalabotirdan. Bobosh akamizning mashhur tasvid Daniya nomiyotlari bilan tashladi. Taka bir bor kelgandan keyin takalar almashadi polvonlar. Ikki yuz ming so'mni kelib olasizlar polvonlar. To'yimizning 25-chi marra salonlari kelgandan keyin o'rtaga bilan chopiladi. Takalar ham o'zi 50 kilo 60 kilo, ikkalasi o'rtasida 10 kilo farq bor xolos. Jang'ova 22 qayerdasiz? Pantera yetkazar ekansiz.
Shavkat polvon aziz do'stlar, 24-chi marramizning yuqorisiga Shavkat polvon Toshkent Toytepa Qalabotirdan bobojakamizning dasvidaniya nomiyotlari bilan tashladi. 23-chi marramizning yuqorisiga Nurka polvon Bo'stonliqning polvoni Nurka polvon Toshkent Toytepa qaytmasdan Sardor fermerning Qozog'istondan kelgan qaytmas nomliyotlari bilan tashlar Sardor aka tabriklaymiz. Pastki marramizga mashhur polvonimiz Yuqori Chirchiqning polvoni Dana polvon tashladi. Dana polvon tabriklaymiz. Husanboy hoji otamizning Lezva nomliyotlari bilan tashlar omon bo'lsinlar. Qani tushgandan so'ng chopmay turasizlar takalmashadi. Tushgandan so'ng chopmay turasizlar takalmashadi. Qani Umid polvon mahkam bo'ling. Qani Umid polvon mahkam bo'ling. Hop keling. Bo'ldi, takalmashadi. Umid polvon. Qalon, bo'ldi, takalmashadi. Umid polvon Oqqo'rg'onning mashhur polvoni Umid polvon omon bo'lsinlar. Hoji polvon o'g'li. Omon bo'lsinlar aziz do'stlar. Oqqo'rg'ondan Xayrulla akamizning Tyson nomliyotlari bilan Umid polvon tashladi. Umid polvon omon bo'lsinlar. Somonga olib tashlaysiz, somonga olib tashlaysiz. Pastki marramizga Quvvat polvon tashladi. Quvvat polvon Yangi bozordan Avlor akamizning Jaguar nomliyotlari bilan tashladi. Mana yerdami? Chobamiz polvonlar 26-chi marra salonlari 200 ming so'm borib olasiz 200 ming so'mni qaytib olasizlar polvonlar. Ozod polvondan 50 ming so'm salon keldi. Salonlar ustiga salonlar Ozod polvondan. Pastki marramizga Yuqori Chirchiq Qo'rsay Hayrat polvon o'g'li Quvvat polvon aziz do'stlar Yangi bozordan Avrob akamizning Jaguar nomli mashg'ulotlar bilan tashladi. Yuqori marramizga Hoji polvon o'g'li Toshkent Oqqo'rg'on Umid polvon Oqqo'rg'ondan Xayrulla akamizning Tyson nomliyotlari bilan tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Ekamizni bandarasini olib kelar ekansizlar. Polvon ko'tarindi. Polvon o'tirindi. G'ali mahkam. Sultan polvon tabrik. Qara qara Sultan polvon harakat qiling. Agar kimdir otini biz kamroq e'lon qilgan bo'lsak, bemalolga bayishlaringiz mumkin. Bu yerda salom keladi, to'yonalar keladi, to'yonani yozamiz. Bu sohiblar aytadi, boshqa qiladi, muzika bo'ladi, boshqa bo'ladi. Agar ish bilan chalg'ib kimdir kamroq e'lon qilgan bo'lsak, bemalol kelmaysiz mumkin. Shundoq aytamiz akalar, mavsum tugayapti. Harakat qilasizlar. Shuni kecha katta to'y qilib bergan Ali Muhan akamizdan to'yimizga 200 ming so'm salom kelib tushdi. Salom berganlar niyatlari ketsin. Ana kechagi kunda Ali Muhan akamiz to'yini oxirini solgan Alisher akamiz otlarishga solasizlar. Ana Sardor aka fermerning afsonasini ishga solar ekansizlar. Sardor fermerning afsonasini ishga solasizlar polvonlar. Ha,
Birjon polvon harakat qiling muxlislar so'rayapti. Eldor akam so'rayapti. Aytboyev Erlon og'amizning o'g'illari qana Birjon polvon harakat qiling muxlislar so'rayapti. Nurbek ko'rga harakat qiling. Nurbek polvon harakat qiling. Quvvat polvon harakat qiling. Azimjon beringi. O'rtada bu yerda ish ko'p. Mingta odam keladi, mingta odam bilan gaplashamiz. Agar ish bilan chalg'ib qolib, kimdir kam e'lon qilgan bo'lsa, kelib bemalol aytishlaringiz mumkin akalar. E'lon qilamiz. Bizning ishimiz shu. Biz oralaringizdan chiqqanmiz. Oralaringizdan chiqqanmiz akalar. Shuning uchun bemalol aytishlaringiz mumkin. Qo'ldan kelgancha elni xizmatidamiz. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Aziz do'stlar, 4-chi marramizning yuqorisiga mashhur polvonimiz Qang'ilning yosh polvoni tomon bo'lsinlar Ozod polvon Toshkent Sergelidan tomon bo'lsin Bezor akamizning qora chayon nomli otlar bilan tashlagan tomon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, omon bo'lsinlar. Toshkent Tuzildan Alisher akamizdan Rich Odegasdan to'yimizga 200 ming so'm salom kelibdi. Alisher aka, xush kelibsiz. Mashhur Rich Odegasi qadrdon akamiz. Said Boy akamiz erkak to'yishga salom akaslar polvonlar. Qana 26-chi marra yuqorisi kelyapti. Qana polvon mahkam bo'ling. Qana Toshkent Parkent Sarak Dilshod polvon mahkam bo'ling. Qana samonga. Orqaga o'tmang polvon, orqaga o'tmang bekor bo'lib qoladi. Orqaga o'tmang polvon bekor bo'lib qoladi. Maydonda joping. Agala somon ochaylikka, somon ochaga kelar. Hoppa. Ha. Jahongirga nima qilay? Aylantirsinlar. Aylantirar ekansizlar. Dushodiga kelib ketinglar oldinga. 50 metr radiusda aylantirib ketishlar. Dushod polvon keling men oldinga. 50 metr radiusda aylantirib ketishlar. Dushod polvon keling. 50 metr radiusda bo'lsa aylantirib tashlar ekansiz. Somon ketmay qoldi-da. Kompensatsiya ajratiladi. Dushod polvon keling. Aylantirasiz 50 metr radius. Qani Ravshan polvon mahkam bo'ling. 50 metr radiusda aylantiring. 50 metr radiusda. Qani. Jahongir aka qaray nazorat qiling. Qani somonga qaydang. Somonga qaydang aka. Somon ko'rsin. Aka somonga tushsin. Qani Ravshan polvon mening yurtimda polvonda qani mahkam bo'ling. Somonga tushsin. Alloh. Solimlarni bir kuchaytiramiz akalar. 27-chi marra. Borasiz, 200 qaytasiz sarka bilan davom etadi. Maski marramizga mashhur polvonimiz. Ulug'bek polvon. Omon bo'lsinlar. Qo'qongarondan Jorak aka mazizning otlari bilan. Grizli nomli otlar bilan tashlar. Tabriklaymiz. Qo'qongarondan Jorak aka mazizning otlari bilan Ulug'bek polvon 26-chi marramizning borishiga Grizlida tashlar. Yuqori marramizga Ravshan polvon, mening yurtimning polvoni. Tabriklaymiz. Ravshan polvon omon bo'lsinlar. Qo'qongaron Allaqudoq. Tabrik. Ot. Omon bo'lsinlar. Toshkent Toytepa Galavatordan Jo'rabek akamizning Buroq nomli otlari bilan Ravshan polvon tashladi. Omon bo'lsinlar. Toshkent Toytepa Galavatordan Jo'rabek akamizning Buroq nomli otlari bilan Ravshan polvon tashladi. Omon bo'lsinlar. Qancha tushib qopti akalar? Topkinga so'ng tushib bor ekan. Said Boy akamiz erkak to'yishga solar ekansizlar. Nurken qayerdasan Nurken? Qudrat polvon so'rayapti seni Nurken. Mana qamchi lay brat. Mana qamchi. Mana gaplashib. Nemasmi? Mana 27-chi marra sonlar kuchaytirilgan 200 ming so'mni borib olasiz. Bir sarkani kelib olasizlar polvonlar. Mana to'yimizning 27-chi marra sonlar davom etyapti.
26-chi marramizning borishiga Ohangaron to'p mashhur polvonimiz Ulug'bek polvon Ohangarondan Joraga Kamazisning mashhur Grizzly nomli otlari bilan boshladi. Yuqori marramizga Ohangaron Alloh Ravshan polvon omon bo'lsinlar. Toshkentdagi Bagalovatordan Jorabek akamizning Biroq nomli otlari bilan boshladi omon bo'lsinlar. 27-chi marra sonlar kishidirgan 200 ming so'mni borib olasiz. Bir sargani kelib olasizlar polvon. Kamron polvon dollarda deb 5 qargansiz. Qanat polvon maysim istish kasalar ekansiz. Qaytmas Erjon Chavandozning o'g'illari. Sherzod polvon harakat qilar ekansiz. Ishlayotgan paytda eshitmaysizlar-da, keyin bosqa otadi-da. Omon bo'lsinlar Qudrat polvondan. Qudrat polvondan bir sarga salom kelgan qadrdonlar omon bo'lsinlar. Jangabaydan Erikamizdan 100 dollar salom keldi, xudo xolosa. Mana 28-chi marralarga Erik akamizni salomlarga chopamiz, xudo xolosa. Qisniddin akamizni qadrdon do'stlari omon bo'lsin. Salomlar kelish davom etyapti. Aziz do'stlar, 27-chi marradan chopyapmiz, xudo xolosa 30-chi marra to'yimizning oxirgi marrasi bo'ladi. Ot-otni almashtirib tayyorgarlik ko'rib turasizlar. Yigirma sakkizinchi marrada bir solimlarni reklama qilib ko'taramiz, xudo xolosa. Erik akamizdan kelgan solimlarni tikamiz. 30-chi marra oxir bo'ladi, xudo xolosa. Ot-otni almashtirib tayyorgarlik ko'rib turasizlar. Mana Qang'ildan Erjon akamizni tezinlashga solar ekansizlar polvonlar. Mana Sergeli Marat aka otni ishga solar ekansiz. Qani hurmatli falondar, mana ortamizdagi savondash qo'yiq. Otamizdan o'tgan qatti kelib jotir jigitlar. Ortamizdan ochib qo'yiq qaniki. Qani mahkam bo'ling polvon. Halol. Sarga solib berasizlar. Nurdavlet polvon omon bo'lsinlar.
Aman bolsunlar. Kana 28-inchi marra erak akamizdan ulardan so'rim. 50 dollar borib olasiz, 50 dollarda qaytib olasizlar. Yuqori marramizga aziz do'stlar. Toshkent ikki otadan. Aman bolsunlar. Sultan aka Amerikaning oltin tuyoq nomli otlari bilan bir sargaga tashlanadi. Nurdavlet polvon, Berdon polvon o'g'li. Nurdavlet polvon aman bolsunlar. Toshkent ikki ota. Sultan aka Amerikaning oltin tuyoq nomli otlari bilan omon bo'lsinlar. Pastki marramizga Ohangaron tut, Ulug'bek polvon tashlandi. Ulug'bek polvon. Yana aziz do'stlar Ohangarondan Jo'raka Kamazisning Grizzly nomli otlari bilan tashlandi. Arqama ketib. Tabriklaymiz. Salomlar muborak bo'lsin. Mana 28-inchi marra Jangobaylik erak akamiz nomlaridan solib 50 dollar borish, 50 dollar qaytish. O'yimizning 28-inchi marra solinar aziz do'stlar Jangobayga xush kelibsizlar. Do'stlar 50 dollar borish, 50 dollar qaytish. Omon bo'lsin. Erga akamiz bir berdi Alloh umrini 1000 qilib to'ldirsin. Tanjoni sog' bo'lsin akamizda. Harakat qilamiz. Bugun aziz do'stlar Sirdaryodan tashrif buyurib, mana shu quloq ko'klarimiz tasvirga tushirayotgan qurishdagimiz bosh videochi do'stlarimiz omon bo'lsin. Osiyo Alloh shu yerda bugun omon bo'lsinlar adashlaganimizdan tashqari ko'pkarimiz kanali admini Muhammadjon bugun shu yerda bo'laversangiz do'stlar obuna bo'lasizlar bizda ijtimoiy hamkorimiz Tulpor Osiyoga obuna bo'lasizlar ilohim shu blogerlarimizni podpischilar soni 10 milliondan oshsin xonadonda quvonchli kunlar va davom bo'lsin hali to'yimiz davom etyapti aziz do'stlar 50 dollar borish 50 dollar qaytish. Ana Toshkent to'ytepa Jangobay. Erga akamiz nomlaridan salom polvonlar. Ana qana mahkam bo'ling polvon halollaysiz. Ana Bovurjon polvon mahkam bo'lay. Bovurjon polvon mahkam bo'lay. Ana harakat qilamiz 50 dollar borish 50 dollar qaytish to'yimizning 28-inchi marra sonlari tortib tushirgan yana 500 ming so'm salom bergan saydolarga tabriklaymiz mana kim qamchi so'rayotgani topyaptilar aziz do'stlar bundan oldingi marralarimizga mashhur polvonimiz Muhammad Ayubxon polvon omon bo'lsinlar Toshkentdan Saydalo akamizning 555 nomli otlari bilan tashlaganini tabriklaymiz Saydalo aka kelasi mavsumlarga quloq bo'lsa yaxshi niyatlari bizda turibdi elga xalqqa bir chiroyli to'y beramiz degan niyatlari bor somonni yangilaylik somon bormi Ziyoddin aka somonni yangilaysiz Sardor fermer afsona qayerda? Nurka polvon so'rayapti. Sardor fermer afsona yetkazasiz. Aziz do'stlar, to'yimizning 2-chi marra yuqorisiga Ohangaron unga Shuhrat polvon, Marojon polvon o'g'li Shuhrat polvon tashlagandi. Toshkent to'ytepa Kim Penxodan Abdumajid akamizning o'g'illari Oybek akamizning Vazir nomiyotlari bilan tashlagan omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. 6-inchi marramizning borishiga Jambuldan kelgan mehmonlarimiz Nurbek polvon aziz do'stlar, Sobir bobomizning Baxt o'ri nomiyotlari bilan tashlagan. 6-inchi marramizning qo'ziga Nurdavlet polvon Ohangaron Balg'alidan Jabbor akamizning Qora tog' nomli otlari bilan tashlagandi. 5-inchi marramizning borishiga to'y sohiblari
Umid polvon, yosh polvonimiz katta polvon bo'lsinlar. Shodmon Xo'jayev Hamzoyevning Iskandar nomli otlar bilan tashlagandi. Qani? Qani traktorning haydovchisi traktor oldiga borar ekansiz. Qani? Yuqoriga ko'tarildi. Somonni kengroq yoyamiz. Qochamiz keyin tez-tez. Qani, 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 qani $50. $50 ko'tarildi. Qani $50. Qani, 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 qani. Hoppa! Halol. Qani oxirgidan oldingi marosimlari. Bir gilam bilan borasiz. Bir sarka bilan qaydasizlar do'stlar. To'yimizdan oldingi mana boshni ham qaytishni ham bor. Olam bo'lsa sog' bo'lsinlar. Shuhrat polvon bittada $100 shunday urib qo'ya qoldi. Shuhrat polvon omon bo'lsinlar. Ot. Olam bo'lsinlar aziz do'stlar. Toshkent Ohangarondan Ohangaron Shovvoz soydan aziz do'stlar Burxon Hoji bobomizning Merlin nomli otlar bilan $100 tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Borishini ham, qaytishini ham bitta davrib qo'ya qoldilar. Zomon Oqtoshda ham tuya toylarga tashlagan ot. Merlin, mashhur Merlin omon bo'lsinlar. Ohangaron Shovvoz soydan Burxon Hoji bobomizning Merlin nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Ohangaron Shovvoz soy. $0.40 Gentra avtomashinasi haydovchisi moshina zaliga borar ekansiz. $0.40 Gentra avtomashinasi haydovchisi. Aziz do'stlar, Jangaboydan Eriy akamiz tomonidan tikilgan 28-chi marra borish $50 qaytish $50ga Ohangaron Ungut mashhur polvonimiz Qorajab polvon o'g'li Shuhrat polvon aziz do'stlar Ohangaron Shovvoz soydan Burxon Hoji bobomizning mashhur Merlin nomli otlar bilan tashladi. Tabriklaymiz Burxon Hojiga. Salomlar muborak bo'lsin. $29 marra aziz do'stlar, Qismatdin aka Alloqulov to'yining oxirgidan oldingi marra salomlari. Borish, gilam qayta sarka bilan to'yimiz davom etyapti. Faqat dangal tashlaysizlar, somonga tashlaysizlar, taka somonga shart. Oxirgi marra borish ham qaytish ham bir xil rentda, bir xil tempda, bir xil salomlar tikiladi. Ot, otni almashtirib tayyorgarlikka o'tirasizlar aziz do'stlar, tushgandan so'ng choporasizlar, faqat somonga tushishar. Qismatdin aka Aloqulov to'yining oxirgidan oldingi maraz yuqorisi ko'tarildi. Qani, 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 mahkam, mahkam, mahkam bo'lang polvon, halollaysiz somonga. Qani, Jo'hay polvon mahkam, Sardor polvon mahkam bo'ling. Kuni bilan adashtirdingiz meni, bora. Qani, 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 oxir. Oxir polvonlar. Bir sarka qo'sh gilamni borib olasiz. Bir sarka qo'sh gilamni kelib olasizlar polvonlar to'yimiz oxirlaydi. Bir sarka salom berasizlar. Sardor polvon, Bo'stonlik Qoramozor mashhur polvonimiz Mirza polvon o'g'li Sardor polvon tashladi. Obid akamizning mashhur Nodir akamizning mashhur Qora shahzoda nomli otlar bilan tashladi. Tabriklaymiz. Obidaga tabrik. Tabrik mehmonlarimiz. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Qora shahzoda bilan Nodir akamizning mashhur Qora shahzoda nomli otlari bilan Sardor polvon tashladi. Bo'ldi. Borishiga bir gilamga aziz do'stlar, Quvvat polvon. Quvvat polvon tashladi. O'rta saroydan Shokir akamizning mashhur Merlin nomli otlari bilan tashladi. O'rta saroydan Shokir akamizning Merlin nomli otlari bilan bir gilamga ko'pkarimizning oxirgidan oldingi marrasi borishiga Quvvat polvon. Shokir akamizning mashhur Merlin nomli otlar bilan tashlab tabriklaymiz. Qani oxir. Qismatdin aka Aliqulov to'yining oxirgi marra salomlari. Omon bo'lsinlar, sog' bo'lsinlar. Aziz do'stlar, bir duo qilaylik. Biz Umidjonni dunyoga kelishini uzoq kutgandik. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Mana Umidjon bugun shu yerda yuribdi. Qani jon sog' bo'lsin Umidjonga atalgan to'y. Qani ilohi amin. Umidjonning orqasidan Husnidir akamizning xonadoniga ham umrini uzoq, rizqini butun qilib, yana o'g'il farzandlar, hasan husanlar bersin. Husnidir akam elga, xalqqa
Ko'pkari qilib berib charchamasa, amin. Alloh akbar. Ziyodin akamiz amniyatlari amalga oshsin. Qani Qorasuvda to'ylar ko'paysin. Qani qo'sh gilam bir sarka bilan borasiz. Qo'sh gilam bir sarka bilan qaytasizlar polvonlar to'yimizning oxirgi marra salomlari. Qani qaysi ovoz, qaysi polvon qahramon bo'ladi? Pastki marrada do'stlar Shodmon Xo'jaga Hamzayev Donbekga yuqori marrada mashhurlashgan zolat oyatlarni choptirib yurgan Jahongir akamiz Donbekga qarang Jahongir aka dangal somonga tushsin. Oxiri faqat dangal bo'lsin akalar. 30-inchi marra salomlar. Shu bilan ertadan bugun kechqurun esonomon uxlasak, ertalab saharlikka turamiz. Mohir Ramazon. Barchaga Mohir Ramazon muborak bo'lsin azizlar. Bu kunga yetgan bor, yetmagan bor. Qadrga yetaylik bu kunlarda. Ertaga taroq, ha, bir kunimiz bor hala. Ha. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa eson omon. Ana shu kunlarga yetaylik, bu kunga yetgan bor, yetmagan bor.
Kecha o'g'illarni uylantirgan Diyorbek akamiz nomlaridan salom. Omon bo'lsinglar. Jangalvayda to'ylar ko'p bo'lsin ilohim. Mana oxir, oxir, oxir. Mana kim qahramon bo'ladi? Sultan aka Aloqulov to'yining so'nggi marrasi. Bugun hammaga to'n tarqatgan, salom tarqatgan, oq sport yuklar tarqatgan. Sultan akamiz omon bo'lsinlar. Sot kör deyim lan hanım. Yaraşken kadar ya, sakın ya. Türk bilen kesiz başkaca bolarken var. Aziz akamiz omon bo'lsinlar mana. Aziz do'stlar, to'yimizga salom bergan akalarning ro'yxatini o'qib eshittirib o'taman. Abdurasul Xo'ja akamiz aziz do'stlar. Mana shu chopilayotgan takalarimiz kelgan. Qo'yliqdan G'ayrat akamizdan bir sarga salom kelgan. Bektemirdan Botir akamizdan qo'sh sarga salom kelgan. Shodman Xo'ja Gaptekirdan qo'sh sarga salom kelgan. Kimpenxodan Aziz akamizdan bir sarga, Tohir aka Kimpenxodan bir sarga, Oybek aka Kimpenxodan bir sarga salom kelgan. Qudrat polvondan bir sarga salom kelgan. Qahramon Qurbonovdan bir sarga salom kelgan. Zolotoy otaga Jahongir akamizdan bir sarga salom kelgan. Bloger Abdurasul akamizdan Osiyo Uloqdan bir gilam salom kelgan. Yamiz dadalaridan aziz do'stlar bir sarga bo'lib 400 ming so'm solim usti bir gilam solim kelgan. Maksimus otegasi Husn akamiz qadrdon akalari Azimjon akamizdan 100 ming so'm solim kelgan. Jangavaylik Seriy akamizdan 200 ming so'm solim kelgan. Olmaliqdan Farhod akamizdan kazino otegasi Fedi akamizdan 1.5 million so'm solim kelgan. Mana shu otlarda boysundi. Mana shu boysundi bir-birlar hazillashadi-da bu akalar. Sodir akamizdan otlarini ortib yuradigan Ma'mur akamizdan 1.5 million so'm solim kelgan. Sadadan Bahodir akamizdan omon bo'lsinlar 200 ming so'm solim kelgan. Jangqabaydan Erik akamizdan avvalgi 200 ming so'm keyin ustiga 100 dollar solim kelgan. Oq uydan omon bo'lsinlar Mashhad akamiz Hasan akamizdan 200 ming so'm solim kelgan. Sardor fermerdan 100 ming so'm solim kelgan. Olim Buqoqqo'rg'ondan Olim polvondan qo'sh sarga solim kelgan. Duvonbek bor, Duvonbek bilan xalqlar. Chek bilan kelsa bizga ahamiyat yo'q. Galavatirdan. Galavatirdan to'lagan hojatamizdan 100 ming so'm salom kelgan. Sergeli Marat akamizdan 1.5 million so'm salom kelgan. Elyor akamizdan, Qorasuvdan Elyor akamizdan 200 ming so'm salom kelgan. Mana shu jajji jiyanimiz Umidjonni tog'alari Husniddin akamizdan 1.5 million so'm salom kelgan. Galavatirdan Bunyod akamizdan jami 300 ming so'm salom kelgan. Yangi bozordan kecha yaqinda ketib o'qib bergan Alimxon akamizdan 200 ming so'm salom kelgan. Galavatirdan Nusulton akamizdan 200 ming so'm salom kelgan. Sirdaryo viloyatidan Jizzaxdan tashrif buyurgan mana Xurshid akamiz bosh video uchun jo'ralarimiz akalarimiz omon bo'lsin. Endi xizmatda hech qachon charchamasinlar. Osiyo Uloq obuna bo'lasizlar. Temirdan yaqinda mana shu maydonda katta ko'pkari qilib bergan Botir akamizning ko'k bo'ri nomli otlari bilan sarkaga tashlagan omon bo'lsinlar.
ikkinchi marramizning yuqorisiga Shuhrat Polvon, Ohangaronning gudning mashhur polvoni, Shuhrat Polvon aziz do'stlar. Toshkent To'ytepa Kempen xodan Abdumajid akamizning o'g'illari Oybek akamizning Laser nomlanatlar bilan tashlandi. Qani somonga dangal olib kelib tashlaysiz polvon mahkam bo'ling qani oxirladi. Qismidin aka Alloh qo'llab to'yining oxirgi marra salomlar aziz do'stlar. Qani oxir. Qani Jahongir aka qayerdasiz qarang nazorat qiling somonga chiqsindagi. Mana Shodmon aka qarang aka nazoratni kuchaytiring. Halol pokiza toza o'tkazishga majburmiz shart. Musullar mana shu to'yimizga tashkil qilib bergan gazelchilar, gazellarni qo'yib bergan qadrdon akalarimiz omon bo'lsin. Qani erjon akamiz dizilishga solasiz. Qani oxir. Qani oxir. Qani somonga oxir. Qani halollaysiz, poklaysiz. Kelaversin. Bo'ldi. To'g'ri somonga haydaverasizlar polvonlar. Jahongir aka, Jotmon xo'ja aka, Qamzayev nazorat kuchaytirasiz. Ertalabki havoni qarang, hozirgi havoni qarang. Bundan oldingi marralarimizga Muhammadayev xon polvon aziz do'stlar. Toshkentdan Saydalo akamizning 555 nomli otlar bilan tashlagandi. Kecha Bokada ham tashlagan ot, Bokada ham tashlagan polvon tabriklaymiz Saydalo aka. Kelasi mavsum yaxshi niyatlari bor. Mana harakat qilamiz polvonlar oxir. Qaysi polvon qaysi ot vas ko'ramiz. Qalonlaysiz, poklaysiz polvon mahkam bo'lay. Ana bayroq qarindir olasiz. Qani qo'sh sarka. Qo'sh gilam. Ana harakat qilinglar ustun 300 ming so'm bilan Husniddin aka Alloh qo'llab to'yining oxirgi marrasi. Qani adashmasak Jahongir polvonda kelyapti. Qani bayroqqa rendir oling. Qani Jahongir polvon somonga. Qani Jahongir polvon mahkam bo'ling. Adashmang somondan faqat. Qani Jahongir polvon. Halol. Xo'sh kelibsizlar, omon bo'linglar. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Xo'sh kelibsizlar, polvonlar, xo'sh kelibsizlar. Bugungi to'yimizning oxirgi marramizning borishiga mashhur polvonimiz Izbosar polvon Azimov tashlab keldi. Izbosar polvon. Ot kimdi Izbosar polvon? Uchar xanjarmi? Omon bo'lsinlar aziz do'stlarga. Toshkent uzildan Alisher akamizning otlari bilan oxirgi marramizning borishiga mashhur polvonimiz Izbosar polvon tashlasa salomini berasizlar. Yuqori marramizga bugungi to'yimizning mutlaq qahramoni aziz do'stlar Jahongir polvonga qarsak olqishlar. Omon bo'lsinlar Bo'stonliq Olim aka noyining Attila Torres 4 nomli otlari bilan Jahongir polvon mutlaq qahramon bo'ldi. Rojini aka tabriklaymiz. Tabriklaymiz bugungi to'yimizning qahramoni aziz do'stlar. Omon bo'lsinlar Bo'stonliqdan Olim aka Navoiyning Attila Torius Tor nomli otlari bilan Bo'stonliq Qoramozor Jahongir polvon tashladi. Mana qamchi. Qamchi tushibdi topgan so'ng Shuvol ekan. Qani iloh amin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, yurt boshimiz omon bo'lsin. To'y bergan Husniddin akamizning xonadonida quvonchli kunlar bardavom bo'lsin. Umidjon o'ssin, unsin, yerga qalqa dinga naf teksin. Har doim shunaqa to'ylarga bosh bo'lsin. Amin. Allohu akbar niyatlarim amalga oshsin. Xo'sh kelibsizlar, omon bo'linglar.
Muhammad Jon akamizda qanchalar shifoqdi, to'g'ringa so'ngisi bor ekan. Ado kamchiliklar bo'lsa, rozi bo'lasizlar. To'yimizning oxirgi marrasining borishiga aziz do'stlar, Izbosar Polvon Azimov Toshkent Uzeldan Alisher akamizning otlari bilan tashlagan bo'lsa, yuqori marramizga mashhur polvonimiz Oramozorning polvoni Jahongir Polvon aziz do'stlar, Bo'stonliqdan olim aka Navoiyning Attila 404 bilan tashladi. Ko'pkarimizning borishiga aziz do'stlar Mini Polat Polvon Rahimberdi Hoja akamiz otlari bilan tushirib qo'ygan ekanlar. Olmaliqdan Rahimberdi Hoja akamiz otlari bilan oxirini borishiga ko'targan ekan. Omon bo'lsinlar. Mana aziz do'stlar, Allohga hamd va sanolar bo'lsinki, Ramazon oyining kirib kelishida mavsumning oxirida elga xalqqa yutuq shunaqa bir chiroyli qilib bergan sizning akamiz to'yiga guvoh bo'ldik. Tan joni sog' bo'lsa aka, ishlaringizga rivoj. Mana shu pantera qolaversa, mana shu hammamizga mashhur bo'lgan boytumor otdagidan shamollar esib tursin. Yildi orasida nomingizni taratib yuradigan mashhurlar aka. Otlar qanotingiz dedi-ku, qanot hech qachon qayilmasin aka, ishlaringizga rivoj. Yildi xizmatidan charchamang. Mo'ling mashhurlar har doim oxirlan sog' yursin. Umidjon ham o'lsin, o'lsin, elga xalqqa xizmat qiladigan, dinga xizmat qiladigan yigitlar bo'lsin aka. Xonadoningizda shunday to'ylar bo'lsa, to'sib charchamang. Ha, ilohim amin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Umidjon ham katta yigit bo'lsin. Mana shu qanot polvonga mana shunaqa otlarni mindirib yuradigan katta otvoz bo'lsin. Va Ziyoddin akamizni ham xonadonda o'g'il farzandlar yig'isi eshitilsin. Ziyoddin akamizga xonada to'ylar kerak. Hammani yaxshi niyatlarga molik bo'lsin. Amin. Alloh haqqi.